Makka. Bir zamonlar agar Alloh mening bu kasalimga shifo berib tuzalib ketsam, Ibn Abu Kabshaning, ya'ni payg'ambarimizning ta'zirini berish bo'ynimga qarz bo'lsin. Makkada uning xudosiga ibodat qilinmaydi deya qasam ichgan Abu Hayha oradan ko'p yillar o'tganiga qaramay og'ir darddan qutula olmadi. O'g'li Xolid musulmon bo'lgach uydan chiqib ketganicha loaqal bir bora qaytib kelmadi. Qo'liga tushsa-ku, o'zi biladi nima qilishini. Avval rosa ta'zirini beradi. Keyin qiziqib qolgan bu yangi diningni tark et. Ota-bobolaringning eski diniga qayt deb buyuradi. Ammo nachora Xolid uyiga kelmadi. Bu yoqda kasal ham yoqasini qo'yib yubormayapti. Sham kabi kundan kunga erib bitdi Abu Hayha. Nihoyat bir kuni bir kuni ajal o'qi otildi. So'nggi nafas olindi-yu Allohga va Rasuliga dushman bo'lgan birining hayot daftari yopildi. Oxir. Azob farishtalari keldi. Uning habis ruhini tanasidan judo ettilar va Allohning Rasuliga dushmanligining hisobini so'rash uchun olib ketdilar. Sizlar kimsizlar? Men Abu Uhayhaman, Makkaning eng ko'zga ko'ringan shaxslaridan ekanimni duch kelgan odamdan so'rashlaringiz mumkin ham deya olmadi. Haqiqatan Makka shahri kufrning boshchilaridan bo'lmuş nufuzli shaxsiyatlarning biridan judo bo'lgan edi. Ayni choqda musulmonlar ham ashaddiy dushmanlarining biridan qutuldilar. Xolid ibn Said otasining o'limidan xabar topmadi. Xabar topganida ham hech xafa bo'lmasdi. Ya'ni o'g'lini haq yo'ldan qaytarishdan boshqa ishi bo'lmagan islom dinini tug'ilgan joyida bo'g'ishga harakat qilgan bunday insonning o'limi xafa bo'lishga ham arzimas edi. Madina. Bir guruh musulmon ayollar payg'ambarimizni ziyorat qilgani keldi. Ey Allohning rasuli, erkaklar doimo sizning yoningizda qiymatli suhbatlaringizni tinglaydilar. Ammo biz ayollar bundan mahrummiz. Erkaklar suhbatingizdan bahra oladilar. Biz esa quruq qolganmiz. Biz uchun ham bir kunni tayin etsangiz va bizga ham dinimizni o'rgatsangiz dedilar. Ayollarning bu taklifi ma'qul ko'rildi. Falon kuni falonchi xotinning uyida to'planinglar dedilar. O'sha kuni kelgach payg'ambar alayhissalom aytilgan yerga bordilar. Ayollarga o'z vazifalari xususida ma'ruza qildilar. Suhbat mobaynida ularga sabrli bo'lishni tavsiya ettilar. Ichingizdan biringizning mabodo 3ta farzandingiz olamdan o'tgan bo'lsa-yu, buning alamlariga sabr etgan bo'lsangiz, bu sabringiz uchun jahannamdan to'sguvchi bir parda bo'ladi dedilar. Ayollardan biri so'radi. 2ta farzandidan ayrilgan bo'lsa-chi? U ham shunday deb javob qildilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Eshitib o'tirganlar farzand soni emas, balki ko'rsatilgan sabr toqat muhim ekanini suhbatlari uncha uzun bo'lmadi. Zero payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ko'p gapirishni yoqtirmas edilar. Ammo kelishi bilan ketishi bir bo'ldi. Deyishlariga ham o'rin qoldirmadilar. Chunki kim bilan suhbat qilmasinlar, uni zeriktirib qo'ymaslik qalbini, ruhini qondirish kabi maqsadlar o'z zotining asosiy maqsadlaridan biri edi. Bevaqt, beo'rin, ma'nosiz gaplar gapirish tabiatlariga zid ishlardandir. Chanqagan tuproq suvga qanday muhtoj bo'lsa, tinglovchilar ham suhbatga shunday bir ehtiyojlari borligini sezmaguncha biron bir ma'ruza qilishni to'g'ri deb bilmasdilar. Ammo tabliğ etilishi lozim haqiqat bo'lsa, avval tinglovchilarning yetarlicha diqqat nazarlarini o'zlariga jalb qilib,
keyin asl masalani tushuntirardilar. Har xil ishlov berish uchun temirni avval qizdirib olish lozim bo'lganidek. Dar haqiqat Rasuli Kibriyo janoblari sallallohu alayhi vasallam ayollarga sizlarga ham anglatmoqchi bo'lgan narsalarim bor deb ularni bir yerga to'plab ma'ruza qilishlari ham mumkin edi. Ammo lekin ularning bu suhbatlarga ichidan ehtiyoj sezishlarini va madaniy bir jasorat ila kelib shunday istaklari borligini o'z og'izlari bilan arz etishlari muhim edi. Chunki payg'ambarimiz shunaqa suhbatlargina ko'proq foydali bo'lishiga ishonchlari komil edi. Bundan buyon Rasululloh sallallohu alayhi vasallam haftaning ma'lum kunlarida ayollarga xususiy ma'ruzalar qiladilar. Ayollar ham Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam hazratlarining faqat o'zlari uchun qiladigan bunday ma'ruzalarini tinglashga musharraf bo'ladilar. Bir odam payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan yordam so'rab keldi. Bu odamga yordam beringlar, mutlaqo ajru mukofotini topasizlar dedilar sarvara olam. So'ngra qo'shib qo'ydilar. Mu'minlar bir-birlari ila devorlari g'isht bilan o'ralgan bino kabi bo'lishi kerak. Barmoqlarini bir-biriga chalishtirib, mana bunday deya ishorat qildilar. Yana davom etdilar. Mu'minlar shafqat va marhamat borasida bir-birlariga nisbatan yagona vujud kabidirlar. Shundayki, bu vujudning biron bir joyida og'riq yoki zarar paydo bo'lsa, o'sha vujudning boshqa qismlari ham bu og'riqni baham ko'radilar, behalovat bo'ladi. Bir musulmonning boshiga musibat tushsa, boshqalar ham bunga chora topishi lozim. Tul ayolga yoki faqir kimsaga yordam berish uchun ishlasa, kunduzlari roza tutib, kechalari ibodat qiladigan kishi kabi maqbul bo'lishini anglatdilar bu orada. Har bir musulmon kishi sadaqa berishi lozimdir dedilar. Faqir musulmonlarning nigohlari payg'ambarimiz alayhissalomga qadaldi. Qanday qilib sadaqa beraylik? O'zimiz sadaqaga muhtoj holdamiz-ku, degan ma'noda javdirardi bu ko'zlar. Oralaridan birlari ko'pchilikning his tuyg'ulariga tarjimon bo'ldi. Yo Rasululloh, inson sadaqa beradigan biron narsaga ega bo'lmasa nima qilsin deya so'radi. Ishlab topadi. Ham o'zi ishlatadi, hamda sadaqa beradi. Bu safar boshqa tomondan savol keldi. Bunga ham kuchi yetmasa-chi nima qiladi? Unda muhtoj odamlarga bilak kuchi bilan yordam qilsin. Buning ham ilojini qilolmasa-chi? Yaxshilikni amr va tavsiya etadi. Buni ham qila olmasa-chi? Shar ishlardan o'zini tiyadi, boshqalarga zarar bermaydi. Bu ham o'sha odam uchun sadaqadir. Keyin payg'ambar alayhissalom savol berdilar. Daraxtlar ichida yaproqlarini to'kmaydigan va bu holi ila mu'min insonga o'xshaydigan bir daraxt bordir. Qani aytingchi, bu qaysi daraxtdir? Bir boshdan sanay boshlashdi. U yon bu yondan har xil daraxt nomlari aytildi. Ammo hech biriniki to'g'ri kelmadi. Va nihoyat o'zingiz ayting, ey Allohning rasuli deyishdi. Xurmo, hammalaring eng ko'p ko'rgan, eng ko'p bilganlaring daraxtdir. Sahobiylar javobni uzoqlardan qidirishgani bois topa olishmagan edi. Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam bu mavzuda bunday izohlar qildilar. Mu'min kishining holati haqiqatan ham ajablanarli, hayratomuzdir. O'ziga xush yoquvchi, sevintiruvchi bir hodisa ro'y bersa, Robbiga shukr qiladi. Bu esa o'zi uchun xayrli bo'ladi. Qiyinchilik, musibat kabi hodisalar yetsa, sabr etadi. Bu ham uning uchun xayrli bo'ladi.
O'tirganlar masalani bu tomonidan o'ylab ko'rgach, yaproqlarini hech bir mavsumda to'kmaydigan xurmo daraxti bilan chin mo'min orasidagi o'xshashlikni juda yaxshi anglab yetdilar. Birisi issiq sovuq mavsumlarda ham barglarini to'kmay yam yashil qolsa, ikkinchisi xursand va xafa qilguvchi hodisalar qarshisida shukr va sabr ila o'zini muvozanatda saqlab va har ikki holda ham foyda topadi, savob oladi. Bunday muvozanatni saqlay olmaganlar va Alloh bergan ne'matga qovushganida haddidan oshib ketgan biron bir musibat kelsa, yoqasini yirtib dod faryod ko'tarib sabr ko'rsatmay, har ikki holatda ham savobdan mahrum bo'layotgan insonlar yo'q emasdi. O'sha kuni masjiddan chiqayotganlar Hazrati Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan bunday muborak so'zlarni eshitdilar. Alloh taolo bir qulini sevsa, Jabroil alayhissalomga vahiy etadi: "Men falonchi bandamni sevdim. Sen ham sevgin", deya amr qiladi. Hazrati Jabroil ham o'sha kishini yaxshi ko'radi. So'ng samo ahliga: "Alloh taolo falon qulini sevdi. Sizlar ham uni sevingiz", deya xitob qiladi. Samo ahli ham uni sevadi. Buning ketidan esa yer yuzida Allohni sevuvchi insonlarning qalblariga uning sevgisi joylashtiriladi. Rasululloh hazratlarining suhbatlaridan bahramand bo'lganlar o'sha kuni ruhlari to'ygan, ko'ngillari yuvilgan, yuzlari top-toza porloq holda uylariga qaytdilar. Umar ibn Xattob ham uyi tomon yo'l olarkan o'g'ilchasi Abdulloh uning qo'liga osildi. "Otajon, nima deysan o'g'lim? Payg'ambarimiz yaproqlari to'kilmaydigan daraxtni so'radilar-ku?" Ha, xo'sh. "Men o'sha zahoti uning xurmo daraxti ekanini bildim", dedi Abdulloh sevinchdan ko'kka sapchigudek bo'lib. "Juda yaxshi, ammo nega aytmading? U yerda hamma mendan katta edi, uyaldim. Aytganingda boshim osmonga yetardi. Birov menga qizil tuya hadya etsa ham bunchalik sevintirmasdi." Ota o'g'il shu tarzda suhbatlasha keldilar uylariga. Umar ibn Xattob fikrli, zehnli va odobli o'g'li borligidan g'oyatda mamnun va baxtiyor bo'ldi. Bir kuni payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom bir qancha ashoblari bilan birga yahudiylarning oldiga bordilar va ularni islom diniga da'vat etdilar. Iymon keltirsalar beriladigan savobning buyukligini tushuntirdilar. Yuz o'girsalar chekadigan azoblarining shiddatini ham xabar berdilar. Ammo yahudiylar hali beri iymon keltiradiganga o'xshamasdi. "Keltirgan bu yangi dining haq din emas", deyishdi. Muaz ibn Jabal so'zga aralashdi: "Ey yahudiylar, qasam ichamanki, sizlar uning Allohning rasuli ekanini bilasizlar. Unga payg'ambarlik vazifasi berilmasdan avval sizlar bilan qilgan bahs munozaralarimizda bizlarga nima deganlaringizni eslang. Keladigan yangi payg'ambarni barcha sifatlariyu xususiyatlari ila bilamiz demabmidingiz? U kelsa, unga iymon keltiramiz va sizlarning kuningizni ko'rsatamiz", deb yurganlar sizlar emasmi? Rofi ibn Xuraymila boshini tebratdi: "Biz hech qachon unday demaganmiz. Alloh taolo Musoning kitobi Tavrotdan keyin hech qanday kitob tushirmagan va hech qanday payg'ambar ham yubormagan", dedi. Yonida turgan do'sti Vahf ibn Yahudo "to'g'ri aytmoqda" degan ma'noda boshini irg'ab uning gapini tasdiq etdi. Shunday qilib, avvalgi hollarini biladigan va bu haqiqatlarni ulardan necha martalab eshitib yurgan insonlar qarshisida hamda o'zlari
to'lasicha tanib turganlari haq payg'ambar huzurida ko'ra bila turib inkor etganlar, hatto yuzlari qizarmadi. Ammo bu yuzlar ertaga hisob va jazo kunida qizaracak. Pishaymonlik terlarini to'kacaklar. Robbul alamindan payg'ambarimizga vahiy olib kelish vazifasi yuklatilgan farishta Jabroil amin alayhissalom sarvari koinotning qalblariga ushbu oyatlarni vahiy etdi. Yahudiylar Allohning qadrini keragi qadar taqdir etmadilar. Chunki ular Alloh hech bir insonga ularga deki Musoning insonlarga bir nur va hidoyat o'laroq olib kelgan va siz uni bo'lak-bo'lak qog'oz varaqlar holida o'zingizga yoqqanini e'lon qilib, ammo ko'p qismini yashirganingiz kitobni, Tavrotni kim nozil qildi? Siz va otalaringiz bilmagan narsalar sizga o'rgatilgandir. Ey Rasulim, sen ularni tushirgan Allohdir. De, keyin ularni tark et. Botil gap so'zlari bilan ovunib tura tursinlar. An'om surasi 91-oyat. Bu oyat ularga tabliğ etilgan damda ham ularning holida bir o'zgarish sezilmadi. Yahudiylarning yuzlari yana qizarmadi. Chunki ularning maqsadlari haqni qidirib haqqa bog'liq bo'lish emas edi. İki kişi bir-biri bilan tortishib qolib, ikkinchisi ham juda yomon asabiylashdi. Hatto shundayki, birining bo'yin tomirlari yorilib ketar darajada bo'rtib, yuzining rangi va shakli ham o'zgarib ketdi. Payg'ambarimiz alayhissalom ularni ko'rar-ko'rmas, "Men bir kalima bilaman. Shoyat bu odam o'shani aitsa, ichidagi achchiqlanish daf bo'ladi." O'sha kalima rahmati ilohiyadan quvilgan shaytonning sharridan Alloh panohiga sig'inaman. Ya'ni auzu billahi minash shaytonir rojim so'zidir dedilar. Payg'ambarimizning bu so'zlarini eshitganlar biri o'sha odamning yoniga bordi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan o'rganganlarini unga takrorladi va shaytondan Allohga sig'in dedi. Haligi odam kosasida gildirab o'ynab turgan ko'zlarini unga burdi. "Menda g'ayritabiiy bir hol ko'ryapsanmi? Jinni manmiki shaytondan panoh tilaydigan holga tushibgan bo'lsam. Sen meni o'z holimga qo'y" dedi. Kelgan kishi iziga qaytdi. Shu payt payg'ambarimiz alayhissalom yonlaridagilarga "Mard va pahlavon deb kimga aytdilar, bilasizlarmi?" deb hayqirdilar. "Pahlavon deb kuragini hech kim yerga tekkiza olmaganga aytiladi" deb javob qilishdi. "Yo'q" dedilar ulug' payg'ambar alayhissalom. "Asl pahlavon jahli chiqqanda o'ziga hokim bo'lgan kishidir. Inson o'zini qo'lga olishi osonmi? Ammo haqiqiy tarozi ishlaydigan oliy mahkamada eng zo'r pahlavon sifatida g'azabini bosa olganlarningina toshi bosadi. 40 marotaba mag'lub bo'lsa ham hech narsa bo'lmagandek yana oyoqqa turadigan, yana o'sha iddao bilan maydonga otiladigan nafsining qarshisida doimo uyg'oq, doimo bardam va qarorli bo'lish har kimning ham qo'lidan kelmaydi. Ko'ngillar 100 yillar qarida qolib ketgan bir xotirani Qur'on oyatlaridan topib chiqardi. Payg'ambarlardan Yusuf alayhissalom ham "Men nafsimni aybsiz Men nafsimni aybsizdir, yaxshidir deb yonini olmayman. Hech shubha yo'qki, nafs doimo yomonlikka chorlaydi" demagan.
Bir kuni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bomdod namozidan keyin ko'rgan tushlarini aytib berdilar. Qora tanli sochi to'zg'igan bir ayolni ko'rdim. Madinadan chiqib ketdi va Juhfada to'xtadi dedilar. Bu nima ma'noda ta'bir qilinarkin deganday nigohlar u zot sharifning og'izlariga qadaldi. Nihoyat izoh berildi. Men bu ro'yoni Madinadagi vaboning Juhfaga o'laroq tirilganligi ma'nosida tushundim dedilar. Bu tushning haqiqatini ertagayoq xalqning o'zi ko'zi bilan ko'radi, ichida yashaydi va haqiqat ekaniga shohid bo'ladi. Chindan ham o'sha kuniyoq esa boshlagan yoqimli shamol eski Yasrib havosini yangi Madina havosiga almashtirdi. Madina butunlay boshqa Madina bo'ldi. Bu shamol shaharda hech qachon chiqmaslik sharti bilan joylashib olganday, o'z boshimchalik qilayotganday zolim bir illatni hech qachon qaytib kelmaydiganday qilib surib ketdi. To'shaklarda mixlanib yotganlar ruhlariga bu shamol yangilanish berdi. Ich-ichlariga qadar to'yib-to'yib nafas olishning naqadar farahli ekanini his etdilar. Bahor kela boshlagan sayin daraxtlarning qup-quruq tanalariga suv yugurishi kabi hayotbaxsh edi bu holat. Har tarafni kuydirib, siqib, bo'g'ib qo'yadigan havosi bilan tanilgan Yasrib shahri bundan buyon go'zal, toza havosi bilan, yoqimli shamollari bilan xotiralardan joy oluvchi Madina shahriga aylandi. Sevgili payg'ambarini Makka mushriklarining zulmlaridan qutqargan Alloh endi uni Yasribga bezagiga tashlab qo'yarmidi? Yasrib bezgagiga tashlab qo'yarmidi hech? Chunki koinotning yuragi bu yerda urmoqda edi. Borliq olamining yagona sohib va egasi Janobi Haq Habibi adibini Yasribdagi kasallik o'chog'ida emas, balki ruhlarga farahlik beruvchi Madinaday bir shaharda saqlashni murod etib, sevgili payg'ambarining duosini qabul etdi va bu kasallikni u yerdan bartaraf qildi. Bundan so'ngra payg'ambarimiz Madinani sevajak, muhojirlar ham sevajaklar va Makkadan ko'ra ham ko'proq Madinaga bog'lanajaklar edi. Madina musulmonlaridan Abu Mas'ud kunlardan bir kuni xizmatchisidan jahli chiqib qo'liga bir ilingan kaltak bilan savalay ketdi. Urgan sari g'azabi jo'shib, yana tez ura boshladi. Birdan yangragan shiddatli ovozdan o'ziga keldi. Ey Abu Mas'ud, shuni bilib qo'y. Bu kim bo'ldi? Nima istaydi o'zi? Ovozning shiddatidan hatto qo'lidagi kaltakni ham yerga tushirib yubordi. Ammo hali ham g'azabda va asabiy edi. Haligi ovoz yana bir bor gumburladi. Ey Mas'ud, bilib qo'y. Majburan qayrilib qaradi-yu, o'zi qip-qizil bo'ldi. Qalbini butkul egallagan g'azab bir onda xijolatga. Hamisha kulimsirab yuradigan, ko'rgan kishi yana bir bor ko'rishni orzu qiladigan bu muborak yuzga hozir shunday bir haybat o'rnashgan ediki, Abu Mas'udning iliklarigacha titrab ketdi. Bu chehra egasi Madinaga kelganidan beri suhbatlarini Abu Mas'ud bir necha bor tinglagan, ammo bu darajada keskin va amirona bir ovozlari ham borligini kutmagan edi. Odimma odim yaqinlashar ekanlar, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam "Ey Abu Mas'ud, bilib qo'y" deb takrorlar edilar. Nihoyat Abu Mas'ud yonlariga bordi. Boshi egik, xijolatda o'ziga berilajak hukmga rozi aybdor vaziyatda kuta boshladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam so'zlarini bunday tamom qildilar:
Ey Abu Mas'ud, bilib qo'y. Alloh taoloning senga nisbatan qudrati sening shu xizmatchiga nisbatan qudratingdan ko'ra ustundir. Qilgan ishidan pushaymon bo'lgan inson javob berdi. Ey Allohning rasuli, bundan buyon hech qachon hech qaysi xizmatchimni urmayman. Bu xizmatchim esa Allohning rizosi uchun hur va ozoddir. Sevgili payg'ambarimiz dedilar: Agar uni ozod qilmaganingda senga mutlaqo jahannam otashi ilashar, seni parishon qilar edi. Xizmatkor esa yangi bir hayotga erishib, hurriyatini qo'lga kiritdi. Olamlarning sarvari bo'lmiş payg'ambarimizga mamnuniyat to'la ko'zlar bilan boqdi. Abu Mas'ud bu hodisani do'stlariga aytib berganida ko'plarining yuzi o'zgardi. Har kim bir miqdor alam his etdi, chunki xizmatchini faqat Abu Mas'ud savalab turmasdi-da. Binobarin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan jazo yolg'iz Abu Mas'udga tegishli emas edi. Ammo xizmatchi tanbehdagiga haqiqatan loyiq bo'lsa-chi, buni aql aniqlaydigan bir chegara bormi? Nihoyat bu mavzuda aniq bir ma'lumotga ega bo'lish va harakatlarini shunga ko'ra qilishni istaganlardan biri keldi va hammani ko'z o'ngi oldida: Ey Allohning payg'ambari, xizmatkorimni necha martagacha kechirishim kerak deb so'radi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu savolni javobsiz qoldirdilar. Ehtimol bu ishni ularning o'z vijdonlariga havola qilmoqchi bo'lgandirlar. Sahobiylar: Bu zotning sizlardan biringiz o'z nafsiga xush yoqadiganini mu'min qardoshiga ham orzu etmagunicha haqiqiy ma'noda mu'min hisoblanmaydi deganlarini bilishardi. Bu so'ralgan savolga ham shu muborak so'zlar nuri ostida o'zlari javob topishlari lozimligiga ishorat qilgandirlar. Ya'ni men ham bir xizmatchi bo'lishim mumkin va o'zimga qanday muomala etishlarini orzu etaman deya xatti-harakatlarini hisob-kitob qilib ko'rishlarini istagandirlar. Ey Allohning payg'ambari, xizmatkorimni necha martaba ma'zur ko'rib af etishim kerak? Yana javob bermadilar. Bu savolni eshitmadilar go'yo. Savolingiz javobini men Abu Mas'udga aytdim-ku. Axir sizlar ham undan boshqacharoq hukmga loyiq emassizlar. Balki buyuk payg'ambarlar, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Allohning seni qay darajada ma'zur ko'rishini istasang, sen ham xizmatchingga shunchalik ma'zur ko'r ma'nosida bir xulosa chiqarib olishlarini istagandirlar. Ammo savol berguvchi bu mavzuni mutlaqo Nabiy Akmalga sallallohu alayhi vasallamga hal ettirishni xohlar va shunga qaror qilgan edi. Ehtimol u hamma o'z tushunchasi bo'yicha yo'l tutishidan ko'ra eng salohiyatli og'izdan chiqadigan farmonni tinglashi xayrliroqdir deya o'ylar. Balki bu mavzuda o'zining tushunchasi yetarli emasdir, yoki ilohiy bir amr ostida takror-takror so'ragisi kelayotgandir. Ishqilib uchinchi bor yana so'radi: Ey Rasululloh, xizmatkorimni necha marotaba ma'zur ko'rib af etishim kerak? Bu safar payg'ambarimiz unga yuzlandilar-da dona-dona qilib har kuni 70 marotaba dedilar. Javdiragan nigohlar bir-biriga qadaldi. Boshlar bu tahdidkorona xitobdan beixtiyor ikki yoqqa tebrandi. Yaqin-yaqingacha og'ir ishlarga mo'ljallangan, xo'rlangan va bo'lar-bo'lmas bahonalar ila tayoq yeb kelgan xizmatkorlar bundan buyon emin-erkin nafas oladigan atrofga
boshlarini bemalol ko'tarib qaraydigan va yomon so'z eshitmaydigan bo'ldilar. Nabiylar sultoni sallallohu alayhi vasallam bu mavzuni bir oz oydinlashtirish uchun qo'shimchalar qildilar. Ular sizlarning og'aynlaringizdir. Alloh ularni sizga yordamchi o'laroq bergan ekan, og'aynilar o'rtasida qanday muomala lozim bo'lsa, shunday muomala qiling. Har kim o'zi yeydigan taomdan unga ham yedirsin, o'zi kiyadigan kiyimlardan kiydirsin, kuchi yetmaydigan ishlarga buyurmasin. Bordi-yu unga og'ir ish taklif qilib qolsa, o'zi ham yordamlashsin. Ichingizdan birontangiz xizmatchisiga beixtiyor qo'l ko'tarib qolsa, Allohni xotirlasin-da, darhol qo'lini tushirsin. Bu nasihatlar o'sha yerda hozir bo'lganlarning quloqlariga isirg'i kabi tiqildi. Suhbatda ishtirok etmagan, ammo o'sha kundan keyin o'zlariga qilinayotgan muomalalarning o'zgarganini ko'rgan xizmatchi va cho'rilar bu holga hech tushuna olmadilar. Ammo keyinchalik buni Allohning payg'ambari tomonidan esgan totli rahmat shamollariga bog'ladilar. Uning bir lutf va ikromi ekanini anglab yetdilar. Endi xonadonlarda qul va cho'rilarga yanada insofli, yanada marhamatli va shafqatli munosabat qilinadigan bo'ldi. Qul va cho'rilar xo'jayinlari o'zlariga o'g'lim, qizim kabi shirin so'zlar bilan murojaat eta boshlaganlarini sezdilar. Hazrat Umar roziyallohu anhu bilan birga hijrat etgan, ammo Abu Jahl bilan ukasining xiylalariga aldanib Makkaga borgan Ayyosh ibn Robiya va ahli Makkadan chiqmay turib qo'lga tushirilgan Salama ibn Hishom hibs etilgan edilar. Bundan tashqari hijrat qilish imkonini topa olmagan bir qancha mu'min Makkada qattiq ta'ziqlar ostida edi. Bir bomdod namozida payg'ambar alayhissalom ikkinchi rakatda rukuga egildilar. So'ngra rukudan turgach sajdaga bormay qo'llarini ko'tardilar. Allohim Salama ibn Hishomni, Ayyosh ibn Robiyani va qiynoq ostida qolgan boshqa mu'minlarni sen o'zing qutqar. Allohim sen ham Mudor qabilasiga ta'ziqingni orttir. Yusuf payg'ambar davrida berganing ochlik, qiyinchilik kabi ularga ham yo'qchilik ber deya duo etdilar. Keyin Allohu akbar deb sajda qildilar. Namozni tugalladilar. Bunday duolar bomdod namozidan to'xton namozigacha davom etib, bir necha kun takrorlandi. Abdulloh ibn Ubay Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni yomon kutib olganidan hech pushaymon emas edi. Ziyoratga kelgan insonni bu shaklda qarshilash tarbiyasizlik, hurmatsizlik ekanini albatta bilardi. Arab urf-odatlariga ko'ra mehmonga ikrom ko'rsatilishi lozim. Bu xunuk va qo'pol xatti-harakatlarini hech kim aslo kechirmas. Bir kuni madinalik bir necha mu'min uni ko'rgani kelishdi. Iymon keltirishni taklif qilishdi. Ammo Ibn Salul bunday taklif qilganlarning og'ziga urdi. Oralaringizdagi bir guruh ahmoqlarga o'xshab, biz ham iymon etaylikmi dedi. Unga anglatildiki, iymon keltirish ahmoqlik emas, aksincha haqiqiy aqlli kishi Allohni bir deb bilishi va Hazrati Muhammad alayhissalomni payg'ambar deb qabul qilishi lozim. Yana aytildiki, qilib turgan va yana davom ettirish niyatida bo'lgan bu harakati buzg'unchilikdan boshqa narsa emas. Ammo Ibn Salul bu ogohlantirishlarni qabul etmadi. Bizning maqsadimiz Yasribda sizlar buzgan tartib zulmni yangidan tiklash
va tuzatishga harakat qilishdir. Aqllaringiz bo'lsa, bu buyuk so'zlarga quloq solasizlar, deya javob berdi. Ibn Salulday bir kimsa yo'lga kirmasligiga qanoat hosil qilgan holda u yerni tark etdilar. Havosi kundan kunga yaxshi bo'lib borayotgan Madinada avvaldan suv taqchilligi masalasi bor edi. Rumo deb atalgan quduqdan boshqa chuchuk suvli quduqlari yo'q hisobi. Rumoga esa bir Yahudiy xo'jayin. Musulmonlar u yerdan xohlagancha suv ololmasdilar. Yahudiy suvini pulga sotar, tekinga hech kimga bir tomchi ham suv bermas edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ham u quduq suvidan bir gal ichgan va xushlangan edilar. Bu quduqni sotib olib, o'zi qatori boshqa musulmonlarning ham idishlarini to'ldirib, evaziga jannatda yanada xayrli bir quduqqa sohib bo'lishni kim xohlaydi? Bu muborak xitob tezda ta'sirini ko'rsatdi. Ya'ni oradan hech qancha vaqt o'tmasdanoq Hazrati Usmon roziyallohu anhu quduq egasi Yahudiyning huzuriga bordi. Quduqni sotgin deb taklif qildi. Yahudi ko'nmadi. Hech bo'lmasa yarmini sot, dedi. Yarmini qanaqa qilib sotaman? Quduqdan bir kuni sen foydalanasan, bir kuni men. Yo'li topilganidan Yahudi sevindi. Mana bu boshqa gap. Bunday qilsa bo'ladi. Narxini bozorga sol, dedi. Natija shu bo'ldiki, Hazrati Usmon uning hovuchiga 12 ming dirhamni sanab solib qo'ydi. Shundan keyin Hazrati Usmonga tegishli kunlarda suvga xaridor birdaniga ortib ketdi. Mo'minlar kelib, kunlik ehtiyojlariga yetarli suvni olib ketardilar. Quduqqa Yahudiyning xo'jayinlik galida hech kim kelmay qo'ydi. Narx ham birdaniga tushib ketdi. Yahudi shoshib qoldi. Xaridorni o'ziga tortish uchun ham narxini tushirdi. Baribir bo'lmadi. Chunki sherigi Usmon navbat kuni suvni tekinga tarqatayotgan edi. Ilk musulmonlardan Usmon ibn Ma'zun ibodatga mukkasidan ketgan odam sifatida tanilgan edi. Dunyoga hech mayli qolmagan, yagona fikri mo'l-ko'l ibodat qilish va ibodatlarga to'siq bo'luvchi har narsani hech o'ylanib o'tirmay tark etish. O'ylangan ammo faqat so'zda o'ylangandek oilali, ammo oila hayotini yuritmasdi. Bo'ydoqdek yashardi. Nazarida oila hayoti uni haq yo'ldan chiqaradigandek, oxirat hayotiga ham xalaqit qilayotgandek bo'lar. Fikr yodi o'zini bu hayotga oldirib qo'ymaslik edi. Bu ishda shunday chuqurlashib ketdiki, hatto erlik his tuyg'usini o'ldiradigan, hech qachon oila haqida o'ylamaydigan ma'shum bir yo'lni ham sinab ko'rmoqchi bo'ldi. Bu ishini Allohga qullik qilish yo'lida qo'yadigan qutlug' qadam deb bildi. Uning ichidan kelgan bu orzuyi sekin-asta yonidagilarga ham ta'sir etib, ashobdan ba'zi yoshlar bu yo'lni tanlamoqchi ham bo'lishdi. Nihoyat bir kuni Usmon payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga dardini ochdi. Nima qilmoqchiligini aytdi, ammo shiddatli qaytariqqa uchradi. Qat'iyan bunday bir mash'um ishni qilmaslik buyurildi. Usmonning fikriga ergashgan yosh musulmon yigitlar ham bu rejalaridan tezda voz kechdilar. Usmon esa uyida yana ibodatda davom etdi. Bir kuni payg'ambarimiz alayhissalom uning uyi yonidan o'tarkanlar, eshigining ikki chetida ikki muborak qo'llarini tirab turib bunday dedilar: "Ey Usmon, Alloh seni bir ruhbon qilib yaratmagan. Ey Usmon, Alloh meni ham ruhbon ta'limi uchun yubormagan. Ey Usmon, shuni yaxshi bilib ol. Allohning menga bergan vazifasi
ruhbonlikni o'rgatish ishi emasdir. So'ngra so'zlarida davom etib, ushbularni qo'shimcha qildilar. Alloh huzurida eng xayrli din qulaylikni amr etadigan pok islom dinidir. Payg'ambarimiz unga butkul ibodatga berilib ketgan bu hayotingni to'g'ri deb topmadim demoqchi edilar. Usmon esa ko'p ibodatdan boshqa narsani o'ylamaydigan holda emasdi. Axir Alloh rozi bo'ladigan diniy hayotni eng chiroyli shaklda o'rgatuvchi buyuk payg'ambarning shahrida yashasa, bundan tashqari o'zi shu buyuk payg'ambarga emikdosh bo'lsa, namozlarini shu zotning orqasidan turib o'qisa, eng muhimi haq din ila musharraf bo'lgan bo'lsa, ibodatini u ko'paytirmay kim ko'paytirsin? Boshqalardan bir necha barobar ko'p ibodat qilib oxiratga olam olam namozlar olib ketish qanday yaxshi. Shu orada Usmonning ta'sirida yanada ko'proq ibodat qilib qolish g'ayratiga mingan yana 3 yigit Nabiy Akram sallallohu alayhi vasallamning uyda yo'q paytlarini poylab turib, xonai saodatlariga keldi va ayollaridan payg'ambarimizning uydagi ibodatlarini o'rgandi. Ammo olingan javob ularni mutlaqo qoniqtirmadi. Tasavvurlarida boshqacha, nihoyatda ko'p bo'lishi kerak edi-da, bunchalik ibodatni oz deb bilishdi. Albatta u Allohning rasuli, shunday ekan uning hech qanday gunohi yo'q. Dunyosi ham, oxirati ham kechirilgan, ta'minlangan. Alloh taolo nega ko'p ibodat qilmading deb payg'ambarini otishga tashlamaydi-ku axir. Bizlarchi, bizga bu ibodatlarning o'zi kifoya qilarmidi? Bu qadar oz ibodatlarimiz najot topishimizga yetarlimikan? Bu savolga uchovining ham javobi bir xil bo'ldi. Yo'q, aslo deyishdi. Ulardan biri, shu kundan e'tiboran men tunlari uxlamayman, faqat ibodat qilib chiqaman deya qasd etdi. Men uylanmayman dedi ikkinchisi. Men kunlarimni doimo roza tutgan holda o'tkazaman dedi uchinchisi. Yigitlar payg'ambarimiz alayhissalomning xotinlari va qizlarining ko'z o'ngida shunday qarorga kelib, u yerdan ayrilishdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uyiga kelib, bu xabarni eshitdilar u ko'ngillari xijil bo'ldi. Darhol masjidga kirdilar. U yerda o'tirganlarga ham voqeani anglatib, bunday xitob qildilar. Shuni yaxshi bilinglarki, sizlarning ichingizda Allohdan eng ko'p qo'rqadigan kishi menman. Shu bilan birga men roza tutaman ham, tutmagan kunlarim ham bo'ladi. Tunlari ibodat qilaman ham, yotib uxlayman ham. Ahli ayolim bilan oilaviy hayotni ham yuritaman. Mening yo'lim va sunnatim mana shudir. Mening sunnatimdan yuz o'girgan esa mendan emasdir. Dar haqiqat ibodatning shakli, vaqti, miqdori doimo u zot ko'rsatganiday bo'lishi kerak edi. Boshqa birovlar o'rtaga chiqib ko'rsatgan shakl, vaqt va miqdorga o'z aqlicha aralashishi, ularni ham ha deb hisoblashiga hojat yo'q va bunday harakat ma'nosiz, hatto xato harakat bo'lardi. Allohning payg'ambari u bo'lganidan keyin Allohga ibodat qilish yo'lini ko'rsatish ham unga oid bo'lishi kerak emasmi? Masala shu tariqa hal qilingan bo'ldi. Payg'ambarimiz alayhissalom uylariga kelgan haligi 3 yigitga ham, boshqa mu'minlarga ham eng go'zal va eng yaxshi bir shaklda dars berdilar. Ammo Usmon ibn Ma'zunning bu voqeadan xabari yo'q. U uyida ibodati bilan mashg'ul edi. Bir kuni Usmonning xotini Havla xonim Rasululloh alayhissalomning uylariga keldi. Ahvoli parishon,
Payg'ambarimiz ayollari undan hol so'radilar. Havla eri Usmonning butkul bir bo'ydoq yigitday hayot kechirayotganidan, er-xotinlik aloqasini tamoman to'xtatib qo'yganidan shikoyat qildi. Kechalari uzundan uzoq namoz o'qiydi, kunduzlari tinimsiz roza tutadi dedi. Kechqurun Rasul Akram uyga qaytganlarida xotinlaridan bu xabarni eshitdilar. Darhol Usmonga odam jo'natdilar. Usmon ham hayallamay yetib keldi. Chaqirtirgan ekansiz ey Allohning rasuli dedi. Ey Usmon, sen mening sunnatimdan yuz o'girdingmi? Bu savol qarshisida Usmon seskanib ketdi. Alloh saqlasin dedi shosha-pisha. Men sizning sunnatingizni mahkam ushlab, shunga ko'ra yashashga kecha kunduz harakat qilib yotibman-ku. U holda shu haqiqatni bilib ol ey Usmon. Men ham uxlayman, ham namoz o'qiyman, ham roza tutaman, ham ovqat yeyman, ayolimga yaqinlik ham qilaman. Ey Usmon, Allohdan qo'rq, shuni unutmaki, ayolingning ham senga haqqi bordir. Nikohining yelkanga yuklagan vazifalarini bajar. Kelgan mehmonning senda haqqi bordir. Ularga bir narsalar ikrom et. O'z nafsingning ham senda haqqi bordir. Vujudingni qayeriga keragicha dam oldir. Roza tut, ammo tutmagan kunlaring ham bo'lsin. Tunlari ibodat ham qil, dam ham ol. Unga aytilgan bu tavsiyalardan so'ng Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hammaga taalluqli ushbu muborak so'zlarni aytdilar. Qurbingiz yetadigan amallarni qilishga ahamiyat bering. Shuni yaxshi bilingki, Alloh taolo sizning amallaringizga evaz berishdan zerikmaydi, ammo siz zerikasiz. Alloh taologa amallarning eng xush yoqadigani oz bo'lsa ham davomli bo'lganidir. Zerikish ichra qilingan ibodatning foydasi bo'lmaganidek, tartibsiz ammo ko'p ibodatdan oz bo'lsin, davomli va tartibli qilingan ibodat yanada xush ekanligini shu tariqa bilib olindi. Usmon ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning bu tavsiyalariga kuchi yetganicha amal qilish niyati bilan u yerdan ayrildi. Oradan bir necha kun o'tib, Usmonning xotini Havla chiroyli yasan tusan kiyingan holda Payg'ambarimiz alayhissalomning ayollari ziyoratiga keldi. Endi xo'jayini Usmon ham sekin asta oilaviy hayotni yashay boshlagan edi. Ora sira endigina balog'at yoshiga yetgan bir yahudiy yigitcha masjidni supurib sidirib turardi. 3-4 kun ko'rinmay qoldi. Janobi Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam xavotir olib ketidan surishtirdilar. Kasal bo'lib qolgan ekan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam darhol bir ikki do'stlari hamrohligida yahudiy bolani ziyorat qilgani bordilar. Allohdan shifo tiladilar. U yoq bu yoqdan ancha suhbatlashib o'tirishdi. Nihoyat Payg'ambar alayhissalom yigitchaga musulmon bo'lishni taklif ettilar. Yigitcha ne deb javob qilarini bilmay otasining ko'zlariga termuldi. Nima qildingiz otajon degandek iltijo ma'nosi bor edi uning bu qarashida. Otasi ham kasallikdan kundan kunga shamdek erib borayotgan o'g'liga qaradi. Hali 10 gulidan bir guli ochilmagan. Endi yigit bo'lib kelyotibdi. Shu yoshida dunyo bilan vidolashsa, o'lim tomon qadamba qadam yaqinlashayotganini ko'zi ochiq har bir inson ko'rib turardi. Dunyodan nasibasini ololmagan go'dakning hech bo'lmasa oxirati porloq bo'lsin. Shularni xayolidan kechirarkan ota shafqat va marhamatomuz bir ovozla o'g'lim Abul Qosimga itoat et dedilar. Yigitcha ham shunday javobni kutib turganday shahodat kalimalarini aytib musulmon bo'ldi. Bir ozdan keyin Hazrat Payg'ambar alayhissalom u yerdan qaytarganlar
Yol yo'lakay bu yigitning jahannamdan qutqargan Allohga hamd etaman dedilar. Anas bir oqshom uyga kech keldi. Otasi Ummu Sulaym xavotirlanib o'tirgan ekan. Qayerda qolding o'g'lim deya qarshiladi. Payg'ambarimiz meni bir yerga jo'natdilar deb javob qildi Anas faxr ila. Kimga jo'natdilar, nima ish bilan? Bu bir sirdir onajon, payg'ambarimizga oid bir sir. Ummu Sulaym o'g'lining katta odamlarday bo'lib qolganidan mamnuniyat sezdi. Unday bo'lsa, hech kimga ayta ko'rma. O'g'lim, bir sir o'laroq qolsin dedi. Nima edi bu sir? Payg'ambarimizdan, Anasdan va xabar jo'natilgan kishidan boshqa hech kim keyinchalik ham bu sirdan xabardor bo'lmadi. Hattoki Anas uzoq yillar keyin oppoq soqolli bir chol bo'lib o'lim to'shagida yotganida ham o'sha omonatga xiyonat qilmadi. Samimiyat ila xizmatini qilib turgan Sobit al-Bunoniyga dediki: "O'sha sirni hozirgacha ham bir kimsaga aytmadim. Agar uni hayotimda kimgadir aytishim mumkin bo'lganida, uni albatta senga aytardim. Ammo bu endi abadiy sir, bir sir o'laroq qoladi." Madinalik musulmonlardan Sa'd ibn Mo'z bir kuni umra qilish niyati bilan Makkaga yo'l oldi. Shaharga yetib kelgach, eski tanishi Umayya ibn Xalafning uyiga tushdi. Umayya Madinaga kelsa, Sa'dning mehmoni bo'lar, Sa'd doimo Umayyaning yonida qolar edi. Suhbat mobaynida Sa'd Ka'bani tavof etmoqchi ekanini aytdi. "Qaysi payt tavof qilsam yaxshi bo'ladi?" deb so'radi. "Eng munosib vaqt peshindan keyin, hamma qaylula uyqusiga ketgan payt" deb topildi. Birga chiqishdi, Ka'baga borishdi. Sa'd tavof qila boshladi. Aksiga olib Abu Jahl ham o'sha yerda ekan. Ko'zlariga uyqu kelmay chiqqan shekilli. "Kim bu odam?" deb so'radi Umayyadan. "Yasribdan Sa'd ibn Mo'z mehmonim" dedi Umayya. Abu Jahlning tepa sochi tikka bo'ldi. Sa'dning qarshisiga chiqdi. "Menga qara" dedi o'shqirib. "Sen shu onda istaganingcha Ka'bani tavof qilyapsan. Holbuki bizning jamoatimizni to'zitib kelgan, ketgan Muhammadga va sheriklariga shaharlaringdan boshpana berib yordam qildilaring. Qasam ichamanki, agar Umayyaning himoyasida bo'lmasayding, bu yerdan sog' omon chiqib keta olmasding." Sa'd ibn Mo'z Abu Jahlning bu tarbiyasizlarcha muomalasi qarshisida asabiylashdi. "Agar sen mening Ka'bani tavof etishimga to'sqinlik qiladigan bo'lsang, men undan battarrog'ini qilaman." "Nima qila olarding?" "Shom tijorat yo'lini kesib qo'yaman." Umayya oraga kirdi. "Ey Sa'd, gapingni qaytib ol. Qarshingdagi odam bu vodiy xalqining kattasi va xo'jayini. Ey qurib ketsin bunaqa xo'jayin. Yer yutsin bunday kattani" deya xayolidan kechirdi Sa'd. So'ngra, "Ey Umayya" dedi qizishib. "Hech shubha qilmaginki, u keltirgan din kundan kunga tarqalib kengayib ufqlargacha yoyiladi. Bu yerlarda ham dinning hukmi o'tadigan bo'ladi. Hech kim bu dinning yoyilishiga monelik qila olmaydi." Umayya uning so'zini bo'ldi. "Ey Sa'd, toki biz tirik ekanmiz, bu yerlarga oyoq bosolmaydi. Sen ham buni bilib qo'ygin." Dahanaki jang tobora avjiga mindi. Sa'd ham o'zini tutolmay qoldi. "Senga kelsak, ey Umayya" dedi. "Men Allohning rasulidan seni o'ldirishlarini eshitdim." Umayyaning rangi oqarib ketdi. "Makkada o'ldirarkanmi?" deb so'radi. "Unisini bilmayman" dedi Sa'd. "Ammo bu so'zni shaxsan o'zlaridan eshitdim. Ishonaver." "O'zi o'ldirarmishmi?" "Uni ham bilmayman." Endi mehmondorchilik bo'lmasligi tayin. Na mehmon sifatida Sa'dning
va na mezbon sifatida Umayyaning bunga kayfiyati qoldi. Shu bois saat o'sha yerda yoq tuyasiga mindi da qaydasan Madina deya jo'nab ketdi. Mojaroni kuzatib turgan Abu Jahl olovga yana o'tin qalamoqchi bo'ldimi? Nima gap ey Umayya? Birdan oqarib bo'zarib ketding deya o'smoqchiladi. Eshitmadingmi Yasirbilikning so'zlarini ey Abul Hakam? Eshitdim, nima bo'libdi? Meni o'ldiraman debdi-ku. Aytsa aytar, keliboq o'ldirayotgani yo'q-ku. Ammo bilasan-ku, Muhammad yolg'on gapirmaydi. Yolg'on gapirmasa, bor, sen ham uning diniga kir. Qani, nega turibsan? Umayya boshi egilgan holda. Uning diniga kiradigan bo'lganimda sen bilan maslahatlashib o'tirmasdim dedi va xomush uyiga yo'l oldi. Uyida xotini xavotirla kutib oldi. Senga nima bo'ldi? O'ychan ko'rinasan. Umayya bo'lgan voqeani aytib berdi. Xotinining ko'nglidan Muhammad yolg'on gapirmaydi degan so'z bilan birga bir achchiq fig'on sizib o'tdi. Endi qochib qutula olmasang kerak degan ma'noda erining yuziga qaradi. Umayya xotinidan bir gap kutib o'tirmay qarorini bildirdi. Eng yaxshi chora Makkadan tashqariga chiqmaslik. Juma namozlariga Rasul akram sallallohu alayhi vasallam katta ahamiyat berardilar. Bir kuni yana bu mavzuda to'xtalib bunday dedilar. Kim chiroyli tahorat olib Juma namozi uchun masjidga kelib, jimgina xatibga quloq solib tinglasa, uning ikki juma orasida qilgan gunohlari kechiriladi. Ham 3 kun ortig'i bilan. Lekin kim xutbaga keragicha e'tibor qilmasa va masalan o'ynab o'tirsa, behuda ish qilgan va mukofotdan mahrum qolgan bo'ladi. Juma kuni masjidlarning eshiklariga farishtalar kelib o'tiradi. Kelganlarni navbat bilan qayd etib boradi. Ilk kelganlar bir tuyani qurbonlik qilgandek savob oladilar. Keyingi kelganlar bir sigir, undan keyingilar shoxli bir qo'chqor qurbon qilgandek hisob qilinadilar. 4-chi guruh tovuq, 5-chi guruh esa tuxum sadaqa qilgandek savobga erishib Allohga yaqinlikni orzulagan insondek muomala ko'radilar. Imom xutba o'qishi uchun minbarga chiqqanida malaklar ham daftarlarini yopib masjidga kiradilar va xutbani tinglaydilar. Payg'ambarimiz juma namoziga alohida bir kiyim kiyishni odat qilgan edilar. Xutba o'qiydigan joyda jamoatga qarab o'tirib azonni eshitar, keyin turib bir xurmo ustuniga tayanib Allohga hamd ila bir vaz boshlar, mu'minlarga tavsiyalar qilar, yaxshilik va saodatga olib boradigan yo'llarni ko'rsatar, barcha mu'minlar haqqiga duolar qilar edilar. Xutba orasida qisqa bir muddatda o'tirib, keyin yana turardilar-da hamd ila boshlagan xutbalarini davom ettirardilar. Xutbadan keyin jamoatga imom bo'lib 2 rakat namoz farz namoz o'qirdilar. So'ngra Sultoni Anbiyo sallallohu alayhi vasallam bunday degan edilar. Kim jumadan keyin namoz o'qimoqchi bo'lsa 4 rakat namoz o'qisin. Ba'zan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'zlari uyda 2 rakat namoz o'qigan paytlari ham bo'lgan. Natijada Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ashoblari farzni o'qigandan keyin 4 yoki 6 rakatdan namoz o'qiy boshlaganlar. Ba'zilar 4, ba'zilar 6 rakat o'qirdi. Vaqtning bo'sh yoki tig'izligiga qarab ba'zan 4, ba'zan 6 rakat o'qiydiganlar ham bor edi. Bir suhbatda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yaxshi amallarning dunyoda ham najot vasilasi bo'lishini anglatdilar.
Sizdan avvalgi ummatlardan 3 kişi birgalikda yo'lga chiqdi. Kechani o'tkazish uchun bir g'orga kirdi. Ittifoqo tog'dan bir tosh tushib, g'orning og'zini berkitib qo'ydi. Buni ko'rgach, o'zaro shunday deyishdi. Qilgan biron yaxshi amallarimizni aytib, Alloh taolodan madad so'rashdan boshqa bizni biron narsa qutqara olmaydi. Ulardan biri bunday dedi: Allohim, mening keksa onam va otam bor. Ularni yedirmasdan, ichirmasdan oldin bolalarimga ham, hayvonlarimga ham bir narsa bermasdim. Bir kuni o'tin olib kelish uchun ketgan edim. Kechroq qaytdim. To ovqat tayyor bo'lguncha uxlab qolishibdi. Uyg'otishga haddim sig'madi. Ikkinchi yoqdan ovqatni oilamga ular yemasdan oldin berolmasdim ham. Tovoqni qo'limdan qo'ymay ularning uyg'onishlarini tonggacha kutib chiqibman. Bolalarim atrofimda yig'lashadi. Nihoyat ota-onam uyg'ondi-yu, sutlarini ichirib, ko'nglim tinchidi. Allohim, bu ishni sening roziliging uchun qilganimni tasdiq etsang, bizga kenglik ber. Bu toshdan kelgan baloni ketkaz, dedi. Bu hikoyadan keyin tosh xiyol surilib tirqish paydo bo'ldi. Lekin qutulib chiqib ketish uchun u kifoya emasdi. Hamrohlardan ikkinchisi so'z boshladi. Allohim, amakimning bir qizi bor edi. Insonlar ichida menga undan seviklisi yo'q edi. Bir ayol qanchalik sevilishi mumkin bo'lsa, men ham uni o'sha darajada sevardim. Ko'nglim tusagan ishni qilmoqchi bo'ldim, ko'nmadi. Nihoyat yurtimizga qurg'oqchilik keldi-yu, uni menga muhtoj qildi. Orzuyimni bajarishga ko'nish sharti bilan unga 120 dinar berdim. Qabul etdi. Endi maqsadimga yetay deb turganimda Allohdan qo'rq va muhrimni nohaqlik bilan nikohsiz buzma, dedi. Darhol orqaga chekildim. Bergan pulimdan ham voz kechdim. Allohim, buni sening roziliging uchun qilganimni tasdiq etsang, bizga kenglik ber va bu toshdan kelgan balodan xalos qil, dedi. Tosh yana bir oz surildi, lekin ochilgan tirqishga hali ham odam sig'masdi. Shunda uchinchisi hikoyani boshladi. Allohim, men bir necha ishchi ishlatdim, hammasiga haqlarini berdim. Ammo ichlaridan birisi haqqini olmay tashlab ketdi. Men uning haqqini ishlatdim. Hatto shu darajadaki natijada ancha muncha molga sohib bo'ldim. Ma'lum vaqt o'tgach oldimga keldi va ey Allohning bandasi, menga ber haqqimni, dedi. Ko'rib turganing shu tuya, sigir, qo'y va xizmatchilar senikidir, dedim. Ey Allohning bandasi, meni mazah qilyapsanmi, dedi. Mazah qilmayapman, bular seniki, dedim va ahvolni tushuntirdim. Haliki odam hech narsa qoldirmasdan hammasini olib ketdi. Allohim, sening roziliging uchun qilganimni qabul etsang, bizga kenglik ber va bu toshdan kelgan balodan bizni xalos qil, dedi. Shu payt tosh yana bir oz ochildi va u yerdan chiqib ketdilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Muaz ibn Jabal bilan qayoqqadir ketayotgan edilar. Yolg'iz ikkalalari Rasul akram sallallohu alayhi vasallam birdan "Ey Muaz!" deb chaqirib qoldilar. "Labbay, ey Allohning rasuli!" Biron narsa desalar kerak degan qanoatda Muaz kutdi, biroq payg'ambarimizdan boshqa sado chiqmadi. Shu holda ancha jim ketdilar. Endi hech narsa demasalar kerak deb o'ylagan ham ediki, "Ey Muaz!" deb qoldilar. Yana "Labba yo Rasululloh, amringizga muntazirman." Lekin u yana behuda kutdi. Ancha yurib qo'yganlariga qaramay, bir og'iz ham so'z aytilmadi. Endi umidini uzgan paytda
Uchinchi marta xitob yangradi. Ey Muoz! Boshqa odam bo'lganida, ammo chaqirayotgan Allohning rasuli edi. Allohning rasuli esa maqsadsiz bir ishni qilmaydi. Shu bois bu gal ham intizorlik ila javob qildi. Labbay yo Rasululloh. Shunda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bandalar ustida Alloh taoloning haqqi nima ekanini bilasanmi dedilar. Alloh va rasuli yaxshi biladi dedi Muoz. Allohning bandalari ustidagi haqqi ibodat qilishlari, hech bir narsani unga sherik qilmasliklaridir. Söz shu yerda tugadi. Yo'lchilik davom etdi. Ey Muoz! Labba yo Rasululloh, bandalar buni qilganlari taqdirda Alloh taoloning ustida bandalarning haqqi nima bo'ladi bilasanmi? Alloh va Rasuli yaxshiroq biladi. Ularga azob bermasligidir. Bu xushxabarni insonlarga yetkazsam da sevinsalar maylimi yo Rasululloh? Unda ular tanbal bo'lib qolishadi. Suhbat shu yerda to'xtadi. Safar davom etardi. Nabiy akram sallallohu alayhi vasallamning asl maqsadlari avval diqqatni jalb qilib, aytilajak so'zni Muozning zihniga mustahkam joylashtirmoq edi. Shunchaki eshitib qo'yadigan gap emasdi bular. Bunday bir usulni qo'llashdan murodlari endi anglashildi. Har holda bu so'zlar asrlar keyin keladigan ummatga ham ayni soflik ichida yetkazilishi uchun aytilgan edi. Zehnlarga joylashtirish uchun eng qulay va samarali tadbir edi bu. Bir oz yana yurgach yerga cho'kishdi. Muoz vujudi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning muborak vujudlariga tega-tega yonma-yon qilgan bu safarlarining zavqini hech qayerdan topa olmas. Bu saodatni hech bir narsa evaziga almashtirishni istamas edi. Ammo ish shu bilan tugamaydiganday edi. Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam Muozning qo'lidan tutdilar. Ey Muoz, Allohga qasamki, men seni yaxshi ko'raman. Har namozingdan keyin mutlaqo ushbu duoni o'qishingni tavsiya etaman. Allohim, seni zikr etish, senga shukr qilish va senga chiroyli ibodat qilishim uchun menga madad ber. Muoz ko'zlarining ichiga qarab gapirayotgan Rasululloh alayhissalomning bo'yinlariga yopishib quchoqlab olay dedi. Allohning eng ulug' rasuli yana buning ustiga qasam bilan uni sevishini aytayotgan edi. Ichidagi hayajonni, sevinchni anglata olish uchun Muozning bir emas, ming tili bo'lsa ham yana yetmas edi. Ko'zlarining ichigacha bir issiqlik singdi. Keyin yosh tomchiladi. Bu sevinch ifodalari edi. Rasulullohning bu maxsus tavsiya etgan duolari poklik ichra mavlosiga aytarkan lablari hayajon va sevinchdan titrar edi. Muoz bu safarni qalbining eng tubida aziz bir xotira o'laroq saqladi. O'qigan har namozining orqasidan qo'llarini ko'tarib Rasulullohning qo'llariga tegib turibdi degan xayol bilan va tushuncha ila ey Muoz, vallohi men seni yaxshi ko'raman so'zlarini eshita-eshita o'rgatilgan bu duoni takrorlar edi. Allohim, seni zikr etishim, senga shukr qilishim va senga chiroyli ibodat qilishim uchun menga madad ber. Muoz hayotining oxirigacha bu duoda davom etdi. O'sha safarning xotirasini umri bo'yi qalbining teranliklarida faqat o'ziga xos bir tarzda asrab avayladi. O'lim to'shagida yotganini, Dorul Baqoga ko'chish vaqti kelganini
anglab his etgan paytida u shirin xotirani o'zi bilan mozorga olib ketishga ko'ngli rozi bo'lmadi. Ko'z o'ngida o'sha muborak safar qaytadan jonlandi. Go'yo Nabiy Akram alayhissalom orqalaridan quchoqlagan payg'ambarimizni orqalaridan quchoqlagan sizni tashlamayman, sizdan ayrilmayman yo Rasululloh deya yopishib olganday. O'yga cho'mgan ko'zlari bir muddat shunday qoldi. Keyin bu safarni butun tafsiloti bilan gapirib berdi. Endi ikkinchi bir safar boshlanayotgan edi. Yana Rasul Akram alayhissalom hamrohliklarida yana u zotning izlaridan davom etuvchi abadiy hayotning oxirat olamining safari. Muoz roziyallohu anhu oxirat olamiga ana shunday xotiralar hamrohligida ko'chdi. Madinalik musulmonlardan juda faqir bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlariga kelib yordam istadi. Uyda ishga yaraydigan hech narsang yo'qmi deb so'radilar sarvari olim. Bitta ko'rpamiz bor dedi u odam. Yarmini ostimizga to'shaymiz, yarmini ustimizga yopamiz. Yana bir idishimiz bor. Ularni menga keltir, borib olib keldi. Payg'ambar alayhissalom ularni qo'llariga oldilar-da, atrofidagilarga ko'rinarli darajada balandga ko'tarib, bu ikkisini sotib olmoqchi bo'lgan inson bormi? Deb e'lon qildilar. Men ularga bir dirham beraman, dedi kimdir. Bir dirhamdan ko'proq beradigan yo'qmi? Ovoz chiqmadi. Bir dirhamdan ortiqroq beradigan yo'qmi? Deb yana so'radilar. Yana hech kimdan javob bo'lmadi. Payg'ambarimiz 3-chi marta takrorladilar. Bu gal boshqa bir kishi men 2 dirhamga olaman dedi. Payg'ambarimiz ko'rpa bilan idishni unga berib, pulni oldilar. Haligi odamga bu 2 dirhamning biriga yegulik, biriga oila bu dirhamning bir qismiga yegulik olib oilangga yedir, ikkinchisiga esa bir bolta sotib olib mening oldimga kel dedilar. Odam ketdi va bolta olib keldi. Payg'ambarimiz uni o'z qo'llari bilan sopladilar. Bor, o'tin olib kelib sot. 15 kungacha seni ko'rmayin dedilar. Boyagi odam chiqib ketdi. O'sha kunlar bo'lsa kerak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yonlarida hozir bo'lgan 7-8 sahobiy bilan ko'risharkanlar, birdan so'rab qoldilar. Allohga va Rasuliga bay'at qilmaysizlarmi? Har amriga bo'ysunish haqida so'z bermaysizlarmi? Hamma hayron bo'ldi. Umr bo'yi har bir buyruqlarini bajarishga so'z berganlariga hali hech qancha bo'lmagan edi-da. Biz sizga bay'at qilgan edik, yo Rasululloh deyishdi. Payg'ambarimiz bu gapni go'yo eshitmadilar. Allohning rasuli bilan ahdlashmaysizlarmi dedilar. Yana o'sha javob berildi. Bunday bir ahdlashuv bo'lgani hali ko'p vaqt o'tmagani ham eslatildi. Payg'ambarimiz yana eshitmagandek 3-chi marta taklifni takrorlaganlaridan keyin sahobiylar qo'llarini uzatdilar. Biz sizga har amringizni bajarishga so'z bergan edik. Bu gal ham qanday ish uchun bayat qilamiz? Ey Allohning rasuli deya so'rashdi. Shunda janobi payg'ambar alayhissalom Allohgagina qullik qilishga, unga hech narsani shirk qo'shmaslikka, 5 vaqt namozni o'qishga va menga itoat qilishga so'z beringlar. Hamda deya bir muddat to'xtab turdilar-da, pichirlagan ovozda qo'shimcha qildilar. Hamda hech kimdan biron narsa istamang, tilanmang. Rasuli Kibriyo sallallohu alayhi vasallamning bu tavsiyalari shu yerda hozir bo'lganlarga haqiqiy ma'noda ta'sir etishi aniq edi.
Ulardan biri bo'lmiş Af ibn Malik oradan yillar o'tib bu hodisa bilan aloqador xotiralarini anglatar ekan bunday degan edi. Ot üstüde turganda qamchisi tushib ketganlar bo'lardi. Ama onu olib berishni ham yerda turganlardan iltimos qilishmas edi. Ya'ni o'zlari tushib olishardi. Salmon musulmon bo'lganidan beri fursat topgan zahoti masjidga kelar, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning orqalarida namoz o'qish saodati ila sharaflanib qaytar edi. Juma namozlariga kela olmagan paytlari ham bo'ldi. Ichi yondi. Buning istirobini chekar ekan qullarga juma namozi farz emasligini o'rgangach bir oz xotirjam tortdi. Allohning eng oxirgi payg'ambarining da'vatini qabul etganlardan bo'lishdek bir baxt ichida yashardi. Ammo ayni choqda birovning quli edi. Eh, uni kufr hayotidan qutqarib iymonga qovushtirgan ulug' mavlo bir kun kelib qullikdan ham qutqarib hurriyatini qo'liga berarmikan? Shu onda xo'jayini bilan o'rtalarida biron kelishmovchilik yo norozilik yo'q edi. Salmon ko'rsatilgan ishlarni istalganidan ham chiroyli bajarar, shuning uchun hech kim uning ibodatlariga aralashmas edi. Muharram oyining 10-chi kuni yahudiylarda bir o'zgarish ko'rildi. Ular yemas, ichmas edilar. Rasululloh alayhissalom sababini so'radilar. Alloh taoloning Musa alayhissalomni Fir'avndan askaridan qutqargan kundir bu kun. Shuning uchun roza tutamiz deb javob berishdi. Payg'ambari zamon sallallohu alayhi vasallam sahobalariga o'girildilar. Biz Musoga ulardan ham yaqinroqmiz, unga do'st bo'lishga ulardan ko'ra loyiqroqmiz dedilar va hamon o'sha kuniyoq rozaga niyat etdilar. Ashobi kiromga o'sha kunni roza bilan o'tkazishni buyurdilar. Keyingi yili Hazrati Musoga yana ham bog'liqlikning bir alomati o'laroq o'sha kundan oldingi va keyingi kunlarni ham qo'shib Muharram oyining 9-chi, 10-chi va 11-chi kunlarini ro'zador holda o'tkazishni maqsad qilib qo'ydilar. Abu Zar hayotida bir kuni shunday hodisa ro'y berdi. Undan olgan sabog'i umriga tatigulik bo'ldi. Bu bahonada esa Islom dinining insonlar o'rtasidagi munosabatga doir yana bir olijanob hukmi joriy bo'ldiki, barcha mu'minlar to qiyomatgacha hayotlarida bu hukmga qat'iy rioya etajaklar. Xullas, Abu Zar qora tanli bir odam bilan janjallashib qoldi. O'rtada qattiq gaplar bo'lib o'tdi. Abu Zar unga: "Hatto onang arab emas sening, ey qora xotinning o'g'li" deb yubordi. Bu so'zlar u odamga haddan tashqari og'ir keldi. Darhol Rasululloh alayhissalomning huzurlariga borib shikoyat qildi. Payg'ambarimiz: "Ey Abu Zarni chaqirdilar. Ey Abu Zar, senda johiliyat axloqi bor ekan. Qanday qilib bir insonni onasiga qarab ayblaysan?" Abu Zar o'zini oqlamoqchi bo'ldi. "Ey Allohning rasuli, kimnidir so'ksa, onasi otasini so'kadi-da" dedi. Bu e'tiroz bilan u ikkinchi bor xatoga yo'l qo'ydi. Payg'ambarimiz unga avvalgi so'zlarini takrorladilar. Abu Zar bu ikkinchi tanbehdan keyingina o'ziga kela oldi. Darhaqiqat, haligi odam unga og'ir so'zlar aytgan bo'lishi mumkin, lekin Rasululloh sallallohu alayhi va sallam komillikni undan kutayotgan edilar. Chunki Abu Zar Islom dinini ilk qabul qilganlardan bo'lgan. Bu dinga ko'ngildan bog'lanib ketgan edi. Binobarin, payg'ambari zamon sallallohu alayhi va sallam Abu Zarda endi o'jar va qo'pol bir odamni emas, kechirimli, mehribon va muomalali insonni ko'rmoqchi edilar. To'g'ri, u odamga uning aytganiga
qaraganda 10 barobar qattiq gapirish hech qiyin emas, ammo bu ish nafsga ergashish, shaytonning chaqirig'ini qabul etishning bir natijasi bo'lardi xolos. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning tarbiyalari ostida bir inson bilan bunday qo'pol muomalada orasida biron munosabat bo'lishi mumkinmi? Qolaversa, u odamning qo'polligiga javoban bu ham og'ir so'zlar aytsa, albatta rozi bo'ladi, nafsi shodlanadi, lekin kechirsa Allohning roziligiga erishib, yaxshilik va fazilat yo'lida go'zal o'rnak bo'ladi. Bir insonni kimdan tug'ilganiga qarab ayblash johiliyat davridan qolgan ayanchli bir illat sifatida endi aslo takrorlanmasligi kerak edi. Qorani ham, oqni ham Alloh yaratganini bila turib, Abu Zar bunday muomalasi bilan qusurni kimga ag'darayotganini o'ylab ko'rdimikan? Dunyoga qaysi onadan va qaysi otadan kelishini kim tayin eta olibdiki, bu odam ham Abu Zarning haqoratiga yo'liqmaslik uchun ota-onani tanlay oladi. Kim o'zining qora yoki oq rangda dunyoga kelishiga aralasha olganki, bu odamning onasi ham o'z rangini tayin etsa. Shunday ekan, bu odamni onasi uning rangi va millatidan ayblaydi. Payg'ambarimiz unga "Senda johiliyat axloqi bor ekan" der ekanlar, mana shularni tushuntirmoqchi edilar. Holbuki Abu Zar kim edi? Kaltaklanishini bila turib, mushriklar huzurida islom dinini qabul etganini ilk bor hayqirib e'lon qilgan bir odam. Uning islom dinidan boshqa o'lchovi bo'ladimi? Pushaymon bo'ldi Abu Zar. O'shandan keyin to hayotining so'ngiga qadar birovni onasi yoki otasi tufayli ayblamadi. Bir xotin Rasulullohni izlab masjidga keldi. Dardini aytib, shifo tilashlarini so'ramoqchi bo'lgan ekan. "Marhamat, gapir, qulog'im senda" degan ma'nodagi qarash bilan kutib oldilar. Xotin bundan jasoratlandi. Maqsadini bemalol ayta olishiga qanoat hosil qildi. "Ey Allohning payg'ambari, men tutqanoq kasaliga yo'liqqanman. Iltimos, bu kasallikni aritishini so'rab Allohga duo qilsangiz. Kelishdan maqsadim shu edi" dedi. Hazrati payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning javoblari uni katta imtihon ostonasiga olib kelib qo'ydi. "Istasang sabr qil, buning evaziga senga jannat beriladi. Istasang senga ofiyat berilishi uchun Allohga duo qilaman. Istasang dunyo rohatini, istasang oxirat huzurini tanla" deganlari edi bu. Bir onda dunyo hayoti ko'z o'ngida gavdalandi. Kichik bir qizcha, to'laqonli bir ayol, tushuncha va muomalasi og'ir bosiq, komil bir inson. Beli bukilgan keksa kampir va nihoyat yelkalar ustida oxirgi safarga ketayotgan bir foniy. Bu muhokama juda qisqa vaqt kechdi. Qarorini shaxsan o'zi azmi iroda ila to'la bir ovoz bilan berdi. "Sabr qilaman." Qisqagina bu javobdan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning yuzlarida nur jilvalandi va shu'lalar paydo bo'ldi. Mamnuniyat izlari ko'rindi. Bu javob mustahkam bir iymonga, sof bir tushuncha va niyatga dalolat qilardi. Dunyoning foniyligiga haqiqatan ishongan, oxiratni boqiy deb bilgan bir insongina shunday javob qila olardi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ekkan irshod urug'lari hozirdanoq ko'karib, kurtak ota boshlagan edi. Ayol yana bir muddat turdi-da, so'ng
boshqa bir narsani iltimos qildi. Yo Nabiyalloh, tutqanoq tutgan paytida badanim ochilib qoladi. Shundan uyalaman. Duo qiling badanim ochilib qolmasin dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam qo'l ochib duo qildilar. Masala o'sha yerda yo'q hal bo'ldi. Payg'ambarimizning bu niyozlarining rad etilmasligi aniq edi. Ayol kelgan tarafiga qaytib ketar ekan, jannati ayol ekaniga ishongan bir zot orqasidan havas bilan qarab qoldi. U ko'zdan g'oyib bo'lgach, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sheriklariga bunday izoh berdilar. Mu'minga kelgan har musibat tufayli Alloh taolo uning yaxshiligini orttiradi yoki yomonliklaridan birini o'chiradi. Garchi bu musibat oyog'iga tosh botishi yoki tikan kirishi bo'lsa ham. Bomdod namozi o'qildi. Jamoat nigohi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga qadalgan. Go'yo suhbatingizni sog'indik deya yotgandik. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam ashoblarini ko'p intizor qilmadilar. Bosiq vazmin ohangda chertib-chertib so'z boshladilar. Qiyomat kuni insonlar eng avval namozdan so'roq qilinadilar. Ulug' Alloh hamma narsani juda yaxshi bilgani holda malaklardan qarang bandamning namoziga hammasini ham o'qibdimi yoki o'qimagan namozlari ham bormi deb so'raydi. Qaraydilar, o'qimay qoldirgan namozi bo'lmasa namozi to'liq deb yozadilar. Bordi-yu, o'qilmay qolgan namozlari borligi qayd etilsa, unda Alloh taolo qarangchi, qo'shimcha nafil namozlari bormi deydi. Qaraladi. Agar nafil namozi bo'lsa, ulug' mavlo bandamning qazo namozi o'rniga nafil namozlar bilan to'ldiring deb marhamat qiladi. Undan keyin boshqa amallari hisob-kitob qilinadi. Inson umrini qaysi yo'lda o'tkazgani, ilmi bilan nima amal qilgani, moli qanday topib, qayerga sarflagani, badanining qaysi yo'lda qaritgani va hokazo savollarning javoblarini bermaguncha qiyomat kuni turgan joyini tark eta olmaydi. Qiyomat kuni eng avval 3 toifa hisob-kitob qilinadi. Biri dunyo hukmiga ko'ra shahid hisoblangan odam. U Alloh taoloning huzuriga keltiriladi. Ulug' mavlo unga berilgan ne'matlari xotirlatadi. U ham bu ne'matlarga erishganini e'tirof etadi. Xo'sh, bu berilgan ne'matlar evaziga nima qilding? Sening yo'lingda jang qildim va oqibatda jonimni bu yo'lda berdim, shahid bo'ldim. Yolg'on aytayapsan. Sen aslida falon odam jasur qahramon desin deb jang qilding. Kutganing gaplar sen haqingda aytildi. Shunday qilib orzuingga erishgan bo'lding. Endi bu yerda sening bizdan oladigan narsang qolmadi. Keyin buyuriladi. 100 tuban sudrab olib boriladi va do'zaxga otiladi. Ikkinchi toifa ilm o'rgangan va boshqalarga o'rgatgan, Qur'on o'qigan bir odamdir. U ham huzuri ilohiyga keltiriladi. Alloh taolo unga ham ne'matlarini eslatadi. U ham bu ne'matlarni e'tirof etadi. Keyin o'zaro bunday savol-javob kechadi. Bu ne'matlar evaziga sen nimalar qilding? Ilm o'rgandim, o'rgatdim va roziliging uchun Qur'on o'qidim. Yolg'on aytayapsan. Sen aslida olim desinlar deya ilm o'rganding. Qur'onni chiroyli o'qir ekan desinlar uchun o'qiding. Kutganing gaplar sen haqingda juda ko'p aytildi. Orzuingga erishding. Hisob. Keyin buyuriladi. 100 tuban sudralib jahannamga tashlanadi. 3. Alloh boy qilib qo'ygan, turli tuman mol, mulk bergan kimsadir. U odam ham keltirilib ne'matlar eslatiladi.
U ham bu ne'matlarga erishganini e'tirof etadi. Xo'sh, bu ne'matlar evaziga sen nima qilding? Sen sarflashni buyurganing hech bir yo'lni qoldirmadim. Har birini doim sening roziliging yo'lida sarfladim. Yolg'on aytibsan. Sen aslida falonchi juda saxiy desinlar deb bu ishlarni qilding. Orzu qilganlaring aytildi. Bu yerda bizdan oladigan narsang qolmadi. Keyin buyuriladi. U odam ham yuz tuban sudralib do'zaxga eltiladi. Ey ashobim, endi aytingchi, sizningcha muflis deb kimni aytiladi? Bizningcha muflis puli moli bo'lmagan kishidir. Yo Nabiyalloh. Payg'ambarimizning bu javob qoniqtirmadi. Mening ummatimdan asl muflis shunday kishidirki, qiyomat kuni o'qigan namozi, tutgan ro'zasi, bergan sadaqa va zakoti bilan keladi. Shu bilan birga falonchini so'kkan, falonchiga tuhmat qilgan, falonchining molini yegan, boshqa birisining qonini to'kkan, yana birini urgan bo'ladi. Yaxshilik va savoblaridan unga beriladi, bunga beriladi. Ustidagi haqlar to'lanmasdan yaxshiliklari tugab qolsa, ularning xato va gunohlaridan olinib, bu odamga yuklanadi. Keyin esa gunohi savobidan og'ir kelib qolgan bu odam do'zaxga tashlanadi. Mana ummatimning muflisi shudir. Shu bilan birga bir kishi chiroyli amallar qilib Parvardigoriga yaqinlik hosil qiladi. Hattoki janobi Mavlo uni sevgi va rizosi ila o'raydi. Qiyomat kuni hisob-kitob qilinar ekan. Sen shu xatoni qilding, shu ayb ishni bajarding deya unga eslatiladi. U odam ham hamma qilganini qabul va e'tirof etadi. O'shanda Alloh taolo men dunyoda sening gunohlaringni, ayblaringni yashirdim. Bugun esa kechib yuboraman deya marhamat qiladi. Shunday qilib, u odam najot topadi. 7 toifa inson bor. Hech bir soya bo'lmaydigan qiyomat kunida ularni Alloh taolo xususiy o'laroq o'z arshi soyasida ko'lankalatib rohatlantiradi. Bular adolat bilan hukm qilgan amir, boshliq. Allohga ibodat sevgisi bilan o'sgan o'spirin. Qalbi masjidlarga bog'liq inson. Alloh yo'lida bir-birlarini sevgan, bu sevgi ila bir oraga kelgan, bu sevgi ila ayrilgan ikki inson. Obro'li go'zal bir ayol tarafidan shahvoniy maqsad uchun chaqirilgani holda men Allohdan qo'rqaman degan va bu taklifni rad etgan inson. O'ng qo'li berganini chap qo'li bilmaydigan darajada yashirin sadaqa qiladigan inson. Yolg'iz o'zi qolganida Alloh taoloni eslab ko'zlari yoshga to'lgan odam. Ey ashobim, sizlardan har biringiz bilan Robbil olamin qiyomat kunida gaplashadi. O'rtada tarjimonsiz gaplashadi. Inson o'shanda o'ng tomonga qaraydi, faqat dunyoda qilgan amallarini ko'radi. Chap tomoniga qaraydi, yana amallarini ko'radi. Oldiga qarasa, qarshisida jahannam bor. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bularni aytgach bir zum tin oldilar-da so'zlarida shunday davom ettilar. Har kim qilingan amalni kichik ko'rmasdan bir xurmoning yarmisi bilan bo'lsa ham do'zax o'tidan saqlanishning imkonini qilsin. Rasululloh alayhi salom suhbatni shu yerda tugatdilar. Ko'ngillar haqiqatdan ham dunyodan ayrilib boshqa bir olamda kezib qo'rqib, titrab,
ham yana umidvor bo'lgan edi. Qudrati hamma narsani qamragan ulug' Mavloning huzurida ojiz bir qul o'laroq hisob bera olish, bu hisobdan yorug' yuz bilan chiqa olish oson emasdi. Kelishiga hech shubha bo'lmagan bir kunda yorug' yuz bilan hisob bera olish uchun bu dunyodalikda yo'q yenglarni shimarib g'ayrat qilish lozim edi. Qiyomat boshlanganida hatto o'z dardiga chora topa olmay qoladigan insonlarning rizosi uchun emas, Alloh rizosi uchun ish qilish lozim bo'ladi. Masjiddan chiqqanlarning har biri pok bir niyat bilan aslo riyokorlik qorishmagan yorug' nurli tushunchalar bilan tarqalishdi. Nabiy akram sallallohu alayhi va sallamning bu suhbatlari ko'zlarni yoshlatib, ko'ngillarni larzaga keltirgan edi. Eshitganlarning har biri go'yo eritilib, uy-uylariga yangidan qolipga qo'yilgandek butkul o'zgarib tarqaldi. Oradan bir necha kun o'tib, Hazrati Abu Bakr roziyallohu anhu yo'lda Hanzalani uchratdilar. Ichida dardi bor odamdek xomush edi. "Qalaysan, Hanzala?" "Uncha emas," dedi u mujmal qilib. "Nega? Munofiq bo'lib qoldim. Aminmisan shunga?" "Albatta." "Nima deyayotganingni bilasanmi o'zing? Nima bo'ldi? Tushuntiribroq ayt." "O'zing bilasan, ey Abu Bakr, biz payg'ambarimiz huzurlariga ko'p boramiz. U janob bizga oxirat olamidan, jannatu jahannamdan gapirsalar, ko'zim bilan ko'rgandek o'sha olamda yashayotgandek bo'lib o'tiraman. Biroq u zotning yonlaridan chiqib oilamga qaytishim bilan aytilgan narsalarni unutib, shu olam tashvishlariga ko'milib qolaman. Qisqasi, payg'ambarimiz oldilarida boshqacha, bu yoqda munofiq bo'lmay nimaman? Mening uyqumni qochirgan narsa shu." Hazrati Abu Bakr uning holatini tasdiq ettilar. "Allohga qasam, bu hol yolg'iz sening boshingda emas, hammamiz shu ahvoldamiz, ey Hanzala. Men bu haqda Rasulullohga aytmoqchiman, unda birga boramiz." Borishdi. Rasuli Kibriyo janoblarimizning huzurlariga kirishdi. Hanzala hammasini gapirib berdi. Payg'ambarimiz jim eshitdilar. So'ngra dedilar: "Jonim qo'lida bo'lgan Allohga qasam, agar mening yonimdagi o'sha holatni davom ettira olganingizdami edi? To'shaklaringizga yotar mahal ko'chalarda kezib yurar ekansiz, malaklar kelib siz bilan qo'l ushlab qo'sh qo'llab ko'rishar edi. Lekin ey Hanzala, tavsiya etaman, bu holatni avayla, uzmaslikning payida bo'l, vaqti vaqti bilan davom ettir." Hanzalaning ko'ngli yorishib, ancha taskin topdi. Rasululloh alayhissalomning eng yaqin do'stlariki shu holatda tushayotgan bo'lsa, qo'rqmasa ham bo'larkan. Zotan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam insonning toqati yetadigan narsalarni o'ylab, "Ey Hanzala, bu holatni vaqti vaqti bilan davom ettir" deb marhamat qilgan edilar. Payg'ambarimiz huzurlaridan chiqar ekan, "Endi u munofiqlarga o'xshab qolyapman-ku" degan boyagi hisdan tamomila foriq bo'lgan edi. Keyinchalik Hanzala Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning Usmon ibn Ma'zunni chaqirib, "Senda xotiningning ham haqqi bor" deya uni tanqid etganlarini esladi. "To'g'ri-da, modomiki dunyoda yashayotgan ekansan, bu olamdan tamomila aloqani uzib ham bo'lmaydi" dedi. Hanzala uyida bola chaqalari bilan mashg'ul ekan, ichini tirnagan bir kun avvalgi og'riqni bu safar sezmadi. 15 kun menga ko'rinma deb jo'natilgan odam yuzida mamnuniyat balqib kirib keldi.
Payg'ambari Zishon janobimiz uni ko'rib tabassum qildilar. Nimalar bilan mashg'ul bo'lganini so'radilar. Yo Rasululloh, aytganingizdek o'tin to'pladim, keltirib sotdim. Bugungacha 10 dirham pul yig'dim. Oilamga ozuqa va kiyim oldim dedi u. Buni eshitib payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam xursand bo'lib ketdilar. Sening peshona teri to'kib turmushingni tebratishing qiyomat kuni yuzingda tilanchilikning dog'lari paydo bo'lishidan xayrlidir. Tilanib bir narsalar so'rashga 3 toifa kishilar loyiqdirlar. Agar nihoyat darajada faqir bo'lsalar, to'lash juda qiyin bo'lgan qarzga botib qolsalar va yana qarindoshning xun haqqi yuklanib qolsa joizdir. Masjidga bir odam kirdi. Bir burchakka o'tdi va namoz o'qiy boshladi. Janobi payg'ambarimiz alayhissalom 3-4 kishi bilan suhbat qurib o'tirgan edilar. Haligi odam namozini yov quvgandek shoshqaloqlik bilan o'qir, boshini sajdaga qo'yar qo'ymas ko'tarar edi. Bir pasda namozini tugatib davraga keldi. Salom berdi. Janobimiz unga alik oldilar da orqasidan qayt boshqatdan namoz o'qi, chunki sen namoz o'qimading hisob dedilar. Odam indamadi, borib ayni namozini boshqatdan o'qidi. Kelganida salomiga alik olinarkan oldingi amr yana takrorlandi. Qayt namoz o'qi, chunki sen namoz o'qigan bo'lmading. U odam yana bir narsa demadi. Yana ayni shitob bilan namozini o'qidi. Tugatdi, keldi. 3-chi marta namozga qaytarilganida samimiy bir ifoda bilan dedi: "Sizni payg'ambar qilib yuborgan Allohga qasamki, bundan boshqacha namozni bilmayman. Bundan chiroyliroq o'qish ilmiga ham ega emasman. Namozimni qanday o'qiy, menga o'rgating, yo Rasululloh." Janobi payg'ambarimiz alayhissalom tushuntira boshladilar. Namozga turganingda Alloh akbar deb takbir ayt. Keyin o'zingga oson bo'lgan yodlagan joyingdan Qur'on o'qi. So'ngra rukuga bor va harakatsiz turib qolguningcha ruku holida tur. Keyin tiklan va bir oz harakatsiz tik tur. Undan keyin sajdaga bor. Sajdada ham qimirlamasdan bir pas kut. Undan keyin o'tir. Kut. Darrov ikkinchi sajdaga ketib qolma. Butun namoz davomida shunday qil, shoshilma. Haligi kishi endi namozini xuddi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ta'riflaganlaridek tarzda o'qish uchun masjidning bir chekkasiga o'tdi. Namoz mu'minning Parvardigoriga qulligi ifodasidir. Shuning uchun ham u huzur va sokinlik bilan o'qilishi lozim. To'g'ri, durust buyurilganidek o'qilsa, namoz insonni yomonliklardan, buzuqliklardan uzoq tutadi, asraydi. Namozning boshidan oxirigacha janobi Mavloning huzurida yuzlanib turgandek turish kerak. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bu holatni tushuntirish uchun ashoblariga qaradilar. Alloh taolo bunday marhamat qiladi: "Men namozda o'qiladigan Fotiha surasini bandam bilan o'z oramda ikkiga taqsim etdim. Yarmisi menga, yarmisi unga oiddir. Bandamga esa u nima istasa shu berilajak." Inson namozda hamd olamlarning Parvardigoriga maxsusdir deganida Alloh taolo "Bandam menga hamd aytdi" deydi. U Rahmon va Rahimlidir deganida "Bandam mening ulug'ligimni e'tirof etdi" deydi. "Sengagina ibodat qilamiz, sendangina madad so'raymiz" deganida "Mana shu men bilan bandam orasida bo'lgan qismdir. Bandamning so'ragani unga beriladi" deydi. "Yo Rabbim, bizni ne'mat ehson qilgan bandalaringning yo'li bo'lmuş
to'g'ri yo'lga hidoyat ayla. G'azabga duchor bo'lgan va zalolatga yo'liqqanlarning yo'liga emas deganida mana bu qismda bandamga oid bo'lganidir. Bandam so'ragan narsa unga berilajak deydi. Sayyidul Anbiyo hazratlarining bu aytganlariga ko'ra bir inson namoz o'qir ekan Alloh taolo bilan so'zlashgandek bo'ladi. Alloh taolo faqat bir rakatning o'zida 3 bor bandam so'ragan narsa unga beriladi desa, endi namozning ahamiyati haqida boshqa so'zga ehtiyoj ham qolmaydi. Endi bandaning vazifasi namozni jiddiyat bilan o'qish, namozda sengagina ibodat qilamiz, sendangina madad so'raymiz der ekan, bu so'zni kimga aytayotganini idrok etishi lozim. Huzuri ilohiyda turishi, Robbiga ibodatini manzur etishi, uning huzurida boshini sajdaga qo'yishi lozim. Qalbini Parvardigori bilan aloqasi yo'q narsalar namoz o'tayotgan kishiga yarashmaydigan tushunchalar bilan band etish, mashg'ul qilish insonni yo'ldan ozdiradigan holatlardir. Bunday o'qigan namoz insonni qanday qilib yomonliklardan va buzuqliklardan qaytarsin? Madinalik 3-4 musulmon bir rohib bilan suhbatlashar edi. Endigina o'spirinlik chog'iga yetishgan Salama ibn Salama u odamni ko'riboq tanidi va eski bir voqeani xotirladi. Bir necha yil oldin uni shu uylarning yonida yonib gapirayotganini ko'rgan edi. Oxiratdagi azobga yo'liqqandan ko'ra gurullab yonayotgan tandirga otilishni afzal ko'radigan odamga o'xshar edi u. So'zlarini hayronlik bilan tinglayotganlarga u Makka tarafni ko'rsatib, ana shu yerdan bir payg'ambar chiqadi va mening bu so'zlarimga shohid bo'lasizlar degan edi. Hayajon bilan aytgan bu so'zlari Salamaning xotirasiga juda qattiq muhrlanib qolgan edi. Hozir uni ko'riboq esladi. O'shanda Makka tarafdan payg'ambar chiqadi deb aytgan sen emasmiding? Ha, men edim. O'sha payg'ambarga iymon keltiramiz va sizlarning ta'ziringizni beramiz degancha kim edi? Ha, biz edik, dedi u bo'shashibgina. Xo'sh, unda nega iymon keltirmayapsizlar? Dedi Salama. Rohib anchagina tullak ekan. To'g'ri, lekin dedi chaynalib. Bu sizlarning odamingizda biz hanuz tomirlarida o'spirinlik qoni qaynab turgan Salama bu oriyatsiz rohibni bo'g'ziga yopishishga tayyor edi-yu, lekin o'zini bosdi. Qizig'i, o'sha kungi samimiyat ham, bugungi tullaklik ham bir odamga oid edi. Allohning o'zi asrasin bunaqa munofiqlikdan. Bog'ga kirib qo'liga tushgan toshni xurmo daraxtiga o'tayotgan bola yelkasiga tushgan qo'lni his etgunga qadar zavqi olam jahon edi. Har otganda 1-2 xurmo to'kilib, u yugurib borar, oliboq og'ziga tiqar, yeb bo'lib yana tosh bo'ronni boshlar edi. Qo'lga tushganini anglagach, yuragini qo'rquv bosdi va pushaymonda qoldi. Endi qilmayman, amakijon. Lekin bu so'zlar yetarli bo'lmadi. Bu sening birinchi tosh otishing emas-ku, dedi haligi odam va yoqasidan tutgancha masjidga olib keldi. Yo Rasululloh, dedi u odam. Bu bolaga kuchimiz yetmayapti. Xurmolarga tosh otishdan boshqa ishi yo'q. Janobi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bolaga qaradilar. O'g'lim, xurmolarga nega tosh otasan? Yegim keldi. Endi bunday qilma. Ostiga to'kilganidan ye, dedilar. Sarvari olam. Keyin boshini silab, Allohim bu bolaning qornini to'yg'az deb duo qildilar. O'sha voqeadan bir necha kungina o'tib,
ko'z yoshlarini artib masjidga bir bola kirib keldi va Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga yaqinlashdi. O'ksinishlarini zo'rg'a tiyib, "Ey Allohning payg'ambari, qornim juda ochqab bir bog'ga kirdim. Daraxtga zo'rg'a chiqib bir xurma shodasi uzdim. Bir qismini yeb, qolganlarini cho'ntagimga joyladim." Egasi tutib olib, toza kaltakladi. Ustiga ustak ko'ylagimni yechib oldi, dedi va yana yig'lab yubordi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u odamni ayttirib keldilar. U salom berib kirdi va so'ralgach bolaning aytganlarini takrorladi. Payg'ambarimiz unga bir bolani urushdan oldin u bilmagan odobni o'rgatish va qornini to'yg'azish kerak. Endi unga ko'ylagini qaytarib ber dedilar. Boyagi odam bolaning qo'lidan tutib olib ketdi. Ko'ylagi qaytarib berildi. Qorni to'yg'azildi. Chiroyli so'zlar bilan ko'ngli olindi. Shu bilan birga bir zambil xurmo ehson qilindi. Bir kuni Abu Talha uyiga juda mag'zun qiyofada qaytdi. Ummu Sulaym uni ko'rib tashvishga tushib qoldi. "Nima bo'ldi? Nega xafa ko'rinasiz?" dedi qayg'urib. "Janobi payg'ambarimizning ovozlari menga juda past eshitildi. Qorinlari ochligini payqadim. Bir narsalar jo'natsammikan? Uyda yeydigan nima bor?" dedi u. Ummu Sulaym darrov ikkita arpa non ko'tarib chiqdi. Ro'molchaga o'rab Anasning beliga bog'ladi-da, "Bo'la qol, Rasulullohga olib bor" deb tayinladi. Anas kelganida Nabiy Zishon janobimiz masjidda o'tirar edilar. Abu Talha, "Yubordimi seni?" deb so'radilar sarvari olam. "Ha, yemak bilanmi?" "Ha, ikkita non berib yuborishdi" dedi u. Payg'ambarimiz alayhissalom yonlaridagilarga qarab, "Qani, qorning yuringlar, ketdik" dedilar. Hammalari birga turdilar. Anas ular kelishayotganini bildirish uchun yugurib ketdi. Abu Talha payg'ambarimiz hatto bir jamoat bilan kelayotganlarini eshitib tashvishlanib qoldi. Ularga uyda buncha odamga yetarli ovqat yo'q edi deb bo'lmasa, ichkariga Ummu Sulaymning oldiga kirdi. "Ishimiz chatoq, onasi uyda yeydigan narsa yo'qligida" dedi u. Ummu Sulaym sokinlik bilan, "Alloh va Rasuli har narsaning yaxshisini biladi" dedi. Abu Talha noiloj tashqariga chiqib kelganlarni kutib oldi. "Marhamat yo Rasululloh" va sarvari olamga yaqinlashib xijolatomuz pichirladi. "Ey Allohning Rasuli, biz yuborgan non faqat o'zingizga yetadigancha edi." Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tabassum qildilar u hech narsa demadilar. Kelib ikkalalari ichkariga kirishdi. "Ey Ummu Sulaym" dedilar payg'ambarimiz, "uyingda nima bo'lsa keltir." Anas orqali jo'natilgan non keltirib qo'yildi. Ummu Sulaym uning ustiga yog' idishdan bir miqdor yog' qo'shib qorishtirdi. Keyin payg'ambarimiz bir duo o'qidilar. "Ey Anas, tashqaridagilardan 10 kishini chaqir" dedilar. 10 kishi kelib o'tirishdi va to'yguncha yeyishdi. Ular turib yana 10 kishi kirdi. Ular ham yeb chiqishdi. Shunday qilib Anas 7-8 marta odam chaqirdi. Har gal 10 tadan kirib to'yguncha ovqat yeganlarini o'z ko'zlari bilan ko'rdilar. Odamlarning och ekanlari aniq edi. Dasturxonga ham o'sha nondan bo'lak hech narsa qo'yilmadi. Lekin tovoqdagi yemak kamaymas, hatto undan ham ko'proq ko'rinar edi. Hamma to'yib chiqqach, payg'ambarimiz ham bismilloh aytib yeya boshladilar. U zot ham qorinlarini to'yg'azib turdilar. So'ng duo qilib, shunday barakali ziyofat uchun tashakkur aytib qaytdilar. Bu voqea Abu Talha oilasi uchun unutilmas bir xotira bo'lib qoldi. Keyin ular ham o'tirib ovqatning qolganini bismilloh bilan
Ashab-ı kiram bir suhbat kutar edi. Habibi Xudo sallallohu alayhi va sallam ancha kundan beri ular bilan suhbat qurmagan, suhbatni esa sog'inishgan edi. Temirni qizig'ida bosmoqchi bo'lishdi. To'qni ovqatlantirish, suvga qongan insonga sharbat ichirish qiyin, ammo Nabi Akram Sayyidimiz ashab-ı kiramdagi chanqoqlikni ochiq ravshan ko'rib turardilar. Bani Isroildan 3 kishi bor edi, deb boshladilar suhbatni u zot. Biri ola bula etli, biri kal, uchinchisi esa ko'r. Alloh taolo ularni bir imtihon qilishni xohladi va bir farishtani jo'natdi. Farishta haligi ola bula etlining yoniga kelib, "Nimani eng ko'p orzu etasan?" dedi. "Go'zal bir rang va chiroyli bir tanani, insonlar jirkanadigan bu suratdan qutulsam, hamisha shuni orzu etaman," dedi. Farishta uni bir marta silagan edi, o'sha ondayoq istaganidek qiyofaga kirib tuslandi qoldi. Farishta so'radi, "Qaysi molni eng ko'p sevasan?" "Tuyani," dedi u. Endi tug'ay deb turgan urg'ochi tuya berildi. Farishta, "Alloh sening uchun bu tuyani barakotli qilsin," deya duo qildi va qaytdi. Haligi odam sevinchdan boshi osmonga yetar holatga tushdi. Farishta kalning oldiga keldi. "Sen eng ko'p orzu etgan narsa nima?" dedi. "Chiroyli sochim bo'lsa va odamlar jirkanadigan holatdan qutulsam. Mana shu eng ko'p orzu etgan narsam," dedi u. Farishta uni ham silagan edi, o'sha zahoti u odam tuzalib qoldi. Chiroyli bir soch berildi unga. "Endi sen yaxshi ko'rgan molni ayt. Qay birini eng yaxshi ko'rasan?" "Sigirni," dedi. Unga ham tug'ay deb turgan sigir berildi. "Alloh sening uchun bu sigirni barakotli qilsin," deb duo qildi-da farishta u yerdan ham qaytdi. Nihoyat ko'rning oldiga keldi. "Eng ko'p orzu etgan narsang nima?" dedi unga. "Ko'zlarni," dedi ko'r. "Qani endi Alloh menga ko'rishni nasib etsa." Farishta uni ham silagan edi, uning ham ko'zlari ko'radigan bo'ldi. "Eng ko'p sevgan moling qaysi?" "Qo'y," dedi u. Unga ham tug'ay deb turgan bir qo'y berildi. So'ng farishta duo qilib qaytdi. Oradan yillar o'tib, berilgan hayvonlar tug'di, ko'payishdi. Qilingan duoning barakotidan vodiy to'la tuya, yana biri vodiy to'la sigirga, yana biri vodiy to'la qo'ylarga ega bo'ldi. Hammalari hayotlaridan mamnun, orzulariga erishgan. Shunda bir kuni farishta badaniga oq tushgan odamning oldiga aynan uning avvalgi holida ola bula etli inson qiyofasida keldi. "Juda faqir odamman, musofirman, chorasiz qoldim. Manzilga yetib olishim uchun avvalo Allohdan, qolaversa sendan umid qilaman. Senga bunday go'zal ko'rkni bergan, qaddi-qomatni bergan, bu qadar mol ehson qilgan Alloh haqqi menga bir tuyangni bersang, toki manzilimga yetib olsam," dedi. Birdan u odamning kayfiyati buzilib, xo'mrayib qaradi. "Mening zarur ishlarim bor. Shunchalik ko'pki, qaysinisiga ulgurishimni bilmayman. Senga hozir yordam bera olmayman," dedi bosh chayqab. Shu so'zlardan keyin farishta atay, "Men seni tanigandek bo'layapman," dedi. "Sen bir zamonlar odamlar jirkanadigan, ola-bula tanli bir kishi emasmiding? Ustiga ustak faqir ham eding, shekilli. Alloh senga bu ne'matlarni baxsh etmasa, qayerdan olarding?" "Yanglishyapsan," dedi boyagi odam. "Meni boshqa birovga o'xshatyapsan, shekilli. Bu mol menga ota-bobomdan meros qolgan." "Yolg'onni yamlamay yutding-ku. Amin, Alloh seni eski holingga qaytarsin," deb farishta duo qildi. Haligi odam shu zahoti eski holiga qaytdi. Mol-u mulk bir xayoldek bo'lib qoldi. Farishta u yerdan chiqib, kal odamning oldiga, o'sha kalning eski qiyofasida keldi.
unga ham dardini to'kdi. Birinchi odamga aytganlarini ham unga aytdi. Unda ham avvalgining javoblariga o'xshash javob oldi. Unga ham agar yolg'on aytayotgan bo'lsang, Alloh seni asl holingga qaytarsin deb duo qildi. Uning ham qo'lidagi ne'mat ketdi. U ham xuddi avvalgidek bir faqir odamga aylandi. Mol-mulkidan asar ham qolmadi. Farishta shunday qilib ko'rning oldiga ravona bo'ldi. Uning oldiga xuddi avvalgi qiyofasida ko'r inson shaklida keldi. Men faqir bir odamman, musofirman, chorasiz qoldim. Manzilimga yetib olishim uchun yordamingga muhtojman. Ko'zlarimning nurini qaytarib ber, ko'zlaringning nurini qaytarib bergin Alloh haqqi. Menga bir qo'y hadya qil dedi o'tinib. Bu odam unga chindan ham achinib ko'mak berishga oshiqdi. Rost so'zlaysan, chindan ham men ilgari ko'r edim. Alloh menga ko'zlarimni qayta ihson etdi. Alloh rizosi uchun hadya etganim bo'lsin. Shu bilan mushkuling oson bo'lsa, men roziman dedi. Shunda farishta uning yelkasiga qoqdi va moling o'zingga buyursin. Bu sizlarga Alloh taolo tarafidan bir imtihon edi. Sen ulug' mavloning rizosiga noil bo'lding. Birodarlaring esa g'azabga duchor bo'ldilar dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam so'zlagan bu qissada o'zini bilgan inson uchun ko'p. Bir kuni bomdod namozi o'qib bo'lingach, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Saidimiz ko'rgan tushlaridan so'z ochib qoldilar. Men uyquda edim. Odamlar qator qilib oldimdan o'tkazila boshladi. Har birining egnida ko'ylak, ba'zilariniki ko'ksiga ham yetmas darajada, ba'zilariniki undan ham kalta. Shu orada menga Umar ibn Xattob ko'rsatildi. Uning ko'ylaklari yerni supuradigan darajada uzun edi. Buni nimaga yoydingiz? Yo Rasululloh, din tuyg'usiga yoydim, dedilar sarvari olam. Yoshlangan ko'zlar bu gapni eshitib o'tirgan Hazrati Umar roziyallohu anhuni izlab topdi. Tomosha qildi. Chunki bir vaqtlar dinning eng katta dushmani bo'lgan mana shu Umar deyilsa, kim ham ishonardi. Yana bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ashoblari davrasida o'tirgan choqlarida vahiy holatiga tushib, muborak qalblari kuychilik, mu'minlar intizor kutayotgan bir ishga izn beruvchi oyatlar bilan to'la boshladi. Ashob Qur'on oyatlarini eshitishga intiq holda qil etmay o'tirardi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ularni ko'p kuttirmadilar. O'zlariga keliboq indirilgan vahiyni ularga ma'lum qildilar. Hujumga uchrayotgan zotlarga mazlum bo'lganlari sababli jang qilish izn berildi. Albatta, Alloh ularni g'olib qilishga qodirdir. Ular o'z diyorlaridan faqatgina bizning Parvardigorimiz yagona Allohdir deganlari uchun quvilgan zotlardir. Haj surasi 39-40 oyatlar. Rasuli Zishon sallallohu alayhi vasallam janobimiz bu oyatlarni o'qiganlari zamon ko'zlarida bir ajib nur porladi. Qalblarda qat-qat yig'ilib qolgan yuk chuqur bir nafas olish bilan tashqariga otilgandek bo'ldi. Ko'z bilan ko'rib bo'lmaydigan, biroq qattiq alam, istiroblarga to'la bu yuk ko'p yillardan beri yig'ilib yotgan edi. Bu yuk 13 yil tosh qotib yotgan edi. Endi ko'chdi go'yo, lekin o'zi bir pulga qimmat, do'zaxga o'tin bo'lishdan boshqa hech bir qiymati bo'lmagan kishilarning haqoratlariga, mazahlariga, iskanjalariga qarshi bitmas tuganmas bir sabr bardosh bilan to'la edi. Axir bir kun ko'chishi kerak edi. Endi ko'chdi. Endi mushtga qarshi musht, qilichga qarshi qilich bilan javob berish imkoni ochilgan, jang izni berilgan edi. Endi ularning barcha haqoratlari, odobsizliklariga qarshi
qad rostlash, dars berish payti kelgan edi. Allohdan bu izin kelgach, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mushriklarning ko'p yillik dushmanlik harakatlariga qarshi bir tadbir sifatida Shom yo'lini nazorat ostiga olishga qaror berdilar. Amakilari Hamzaning amriga 30 kishilik suvori ajratdilar. Bir oq bayroq berib duo qildilar va yo'lga kuzatib qo'ydilar. Maqsadlari Makka karvoni qaytayaptimi yo'qmi ekanini aniqlash va ularga tahdid solish edi. Guruh faqat makkalik muhojirlardan iborat bo'lib, ular mushriklarning fasodini xo'p tortgan kishilar edi. Ular bu vazifani bajonidil qabul qildilar. Yana shunisi muhimki, ular hozirgacha Alloh rizosi uchun sabr etgan bo'lsalar, endi Allohning izni va ijozati bilan yana uning roziligi uchun bu vazifani bajarishga kirishdilar. Bu izin berilmaganida ular oxirgi narsalari qolguncha ham yana sabr qilishlari, bardoshlar kutishlari mumkin edi. Ular shunday odamlar edilarki, agar shu onda izin bekor qilingani bildirilsa, sidqi dil bilan bo'ysunib qaytishlari ham qiyin emasdi. Ular yo'l bo'yi Makkada kechgan hayotlarini xotirlab, payg'ambarimizning suhbatlarini eslab ketishdi. Allohning kitobidan oyatlar, suralar o'qishdi. Bu yo'lga Allohning rizosi uchun chiqqanlarini bir zum bo'lib Abu Jahl 300 kishi himoyasida Makkadan olib chiqqan karvonini eson-omon Shom tuprog'iga yetkazib borishga muvaffaq bo'lgan edi. Savdo-sotiq qilindi. Tanishlar bilan ko'rishildi, yeyildi, ichildi. Shuncha yo'l zahmatlariga yarasha qo'lga kiritilgan foyda yomon bo'lmagan edi. Endi faqat salomat Makkaga yetish, to'rt ko'zla kutayotgan yaqinlari bilan qovushishgina qoldi. Yeb ichib qaytish tadorigi ko'rildi. Tuyalarni jo'shtirish uchun she'rlar o'qildi, hikoyalar aytildi. Birin-ketin sharob kosalari bo'shatildi. Hatto yo'lga tushib ham xursandchilik to'xtamadi. Tuyaga minib olgan Abu Jahl ora-sira yonidagi ko'zadan sharob qo'yib ichib olar, so'ng yo'l zahmatini unutib, uzoqlarga cho'zilib ketgan qum sahrosiga bepisand nazar tashlab qo'yar edi. Ba'zan ortiga qarab, uning amri bilan harakat etayotgan karvondan shavqlanib ketar edi. Nihoyat u ko'zada qolgan oxirgi qultum sharobni ham ichib tugatdi. Orqasidan kelayotgan odamni imlab chaqirdi. "Ol buni, menga sharob to'la ko'zi keltir." "Xo'p bo'ladi, Abul Hakam." Abu Jahl endi dam berish payti kelmadimikan deb karvonga boqdi. Haqiqatan ham chang tuproqqa belangan yuzlarda bir xorg'inlik aks etar, tuyalar zo'rg'a qadam tashlardi. "To'xtanglar. Bu buyruqni orqadagilarga yetkazish uchun yana kimdir takrorladi. Tuyalar to'xtab, yuklar tushirila boshladi. Endi dam olish kerak edi. Ammo bu nimasi?" Abu Jahl biroz oldinroqqa uzanib boqib hayron qoldi. Oldinda bir karvon ko'rinardi. Tijorat karvoni desa, otliqlar tobora yaqinlashib kelayotirlar. Yuklari ham yo'q. Qo'li darhol qilinch bandiga yopishdi. Qaroqchilar-ku, yana ko'zlariga ishonmay, qo'lini peshonasiga qo'yib qarashga majbur bo'ldi. "Voy padarlanat, bular axir Makka qochoqlari-ku," deya shivirladi u. Buning orqasidan og'zidan shaloq so'zlar chiqib ketdi. O'zi hayratdan dong qotdi. Orqadan kelganlar ham ularni tanib, darhol saf bo'lib tizila boshlashdi. Mudofaga o'tmay iloj yo'q. Qarshilaridan kelayotgan otliqlarning boshida hammaga tanish Hoshimiy naslidan bo'lgan odam ko'zga tashlanar edi. Uni Hamza ibn Abdul Muttalib derdilar. Abu Jahl u musulmon bo'lgan kun tarixini o'zining boshida qolgan
chandiqdan yaxshi eslar edi. "Hay sizlar, nima xohlaysizlar?" deb baqirdi u. "Nima xohlashimizni bizdan yaxshiroq bilasizlar," degan javob bo'ldi. Javob ochiq bo'lmadi, ammo bundan ham ochiq javob bo'lmasdi. Abu Jahl, "Bu axir xovuch odam bir xovuch odam qarshisida osongina taslim bo'lib, mana tuyalar yuklari bilan sizlarniki bo'la qolsin, faqat o'zimizga tegmang," deydigan odam emasdi. Qolaversa, yonida 300 kishilik yordamchisi bor. U beixtiyor qo'lini qilichiga cho'zdi. "Sizlarni birma-bir qilichdan o'tkazib, kallalaringizni Masjidi Haramga olib borardim-u. Qo'limni qonga bulg'agim yo'q. Yaxshisi daf bo'lishlaringni tavsiya etaman." "Biz ham xuddi shu gaplarni senga aytamiz. Ey Abu Jahl, faqat kallalar Masjidi Haramga emas, Madinaga olib boriladi." So'zlar borgan sari shiddatlanib, qilichlar qinidan chiqishga unchalik ko'p vaqt qolmadi hisob. Musulmonlar bor yo'g'i 30 kishi edi. Har biri 10 kishiga qarshi jang qilishi kerak. Dushmanlarning oldida go'yo bir xovuchday, biroq qalblarida iymon bor edi. Ichlarida yillar bo'yi tortilgan azob, ko'rilgan haqoratlarning intiqomi qatlanib yotardi. Ustiga ustak mushriklar bilan jangga izin berildi. Maydonni ularga tashlab ketkilari kelmasdi. Makkaliklarchi, ular ham shuncha peshona ter bilan qo'lga kiritgan mollarini "Olinglar, sizlarniki bo'la qolsin" deb osonlikcha tashlab ketadiganlardan emasdilar. Hammani qo'yib shu qochoq makkaliklardan qo'rqadilarmi? 30 kishidan qo'rqib karvonni tashlab qochish uyat-ku, o'lim-ku. Ikki taraf qilich yalang'ochga shay turgan bir paytda yugurib kelayotgan bir odam ko'rindi. "To'xtanglar, shoshmanglar," deb baqirar edi. To'xtashdi. U xo'jayin qabilasidan Majdi ibn Amr edi. Uning har ikki taraf bilan shartnomasi bor edi. "Nima gap? Nima demoqchisan?" U o'rtaga kirib, goh ularning oldiga, goh bularning oldiga chopdi. Axiri hammani tinchlantirib chiqishi aniq bo'lib turgan janjalning oldini oldi. Hamza ibn Abdul Muttalibning do'stlari Madinaga qaytishdi. Abu Jahl karvonidagilar bir oz muddat dam olganlaridan so'ng Makkaga qarab jildi. Majdi musulmon emasdi, biroq sulhni va tinchlikni sevadigan, janjalni yoqtirmaydigan bir fitrat egasi edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bo'lgan voqeani eshitib, xolis insoniylik qilgan Majdini taqdirladilar. Makkaliklarning kayfiyati buzilgan edi. Ular o'z boshlariga o'zlari balo sotib olganlarini anglab qoldilar. "Qo'limizda imkon bo'la turib, ta'zirlarini berib qo'ymadik. Endi boshimizga balo bo'lishlari tabiiydir. Bugungacha qon qusturganimiz odamlarning endi kelib sizlarga himoyachi bo'lishlarini kutganmidingizlar?" deganlar bo'ldi. Muhammad va do'stlarining ketganiga 2 yil bo'lyapti. Ishqilib ular bir ish chiqarmasinlar deb duo qilaylik, deyishdi boshqalar. Xila vaqt kasal bo'lgan Valid ibn Mug'ira ziyoratiga Abu Jahl kelganini eshitib sevindi. "Demak, safardan qaytibdi-da," deb pichirladi. Chindan xursand qiladigan xabar edi bu. Chunki haftalab yurib boriladigan Shomdek bir mamlakatga karvonni olib borish, qaroqchilarning bosqinidan eson-omon qaytish oson ish emasdi. "Kasaling boshingdan arib, tezroq shifo top, amakijon." "Sog' bo'l, ey Abul Hakam. Qalaysan? Yomon emas. Kundan kunga tuzalib boryapman. O'zing yaxshi qaytdingmi?" Abu Jahl Shomdagi savdo-sotiq yaxshi bo'lganidan gapirib, qaytishdagi ko'ngilni xira qilgan voqeadan so'z ochdi. "Nima bo'ldi, tinchlikmi?" Abdul Muttalibning o'g'li Hamza 30 kishi bilan
yo'limizni to'sib chiqdi. Valid titrab ketdi. Abdulmuttalibning o'g'liya? Ha, ammo tezda daf etdik. Ketmasa hammasini u dunyoga jo'natib, kallalarini olib kelgan bo'lardik. Hamza mart odam, martlikka mart, ammo biz bittaga 10 ta edik. Lot haqqi hammasini sixdan o'tkazardik. Ammo bu voqea yaxshilik belgisi emas. Shom yo'li endi tahlikali bo'lib qoldi. Bu gal 30 kishi bilan chiqqan bo'lsa, endigi safar 130 kishi bilan chiqmaydi deb kim aytadi? Qo'rqma, amakijonim, ularga osonlikcha taslim bo'ladigan odam yo'q. Valid xursindi. Men dunyodan ayrilishimga emas, Ibn Abu Kabshaning ta'zirini berolmaganimga achinaman. Ishqilib dunyodan ko'zim ochiq ketmasa edi. Xafa bo'lma, amakijon, dedi Abu Jahl. Bu ishni o'zim oxiriga yetkazaman, amin bo'laver. Bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sayyidimiz mening masjidimga o'qilgan bir namoz boshqa masjidlarda o'qilgan 1000 namozdan afzaldir. Faqat Masjidi Haram bu hukmdan mustasnodir deb marhamat qildilar. Buni eshitgan Salama o'g'illari uylarini tark etib masjidga joylashish taraddudiga tushib qolishdi. Shunday qilsalar masjidga yaqin bo'lib namozlarini bemalol o'qishar, hammasidan ham Nabiy Akram sallallohu alayhi vasallamga qo'shni bo'lib qolishar edi. Sultoni Anbiyo hazratlari 8-10 oilalik bir guruhning bunday bir orzuga berilganini eshitib ularni chaqirdilar. Ey Salama o'g'illari, siz masjidga kelishda tashlangan qadamlaringizni hisobga olmabsiz-ku. Salama o'g'illariga shu tanbehning o'zi kifoya qildi. Zotan ular buni xolis Alloh rizosi uchun qilib, go'shalarini tark etishmoqchi edi. Masjidi Nabaviyning yonida va ulug' Sayyidimizga yaqin bo'lishni istashgan edi. Ammo payg'ambarimiz ular joylarida qolishlarini istadilar. Istadilarki, ma'naviy birdamlik masofaning uzoq yaqinligida emas, balki sidqi dil yaqin bo'lishidadir. Salama o'g'illari o'z yurtlarida qolishdi, ammo bahonada Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ma'naviy qo'shnilariga aylanib va masjidga qarab tashlangan qadamlarining har biri uchun bittadan qusurlari af etilishi va har bir qadam uchun bir daraja savob olishlarini bilib olishgan edi. Bu odamlar o'zlarini Alloh roziligiga yana bir bor yaqinlashtirishini bilib olishdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kechalari faqat o'zlarigagina farz bo'lgan tahajjud namoziga uyg'onar, Parvardigorlari devonida turar, uzun-uzun suralar o'qib, Mavlo huzurida turishning quvonchi va lazzatini his etar edilar. Bir paytlar Me'roj ila sharaflantirgan zot bilan yolg'iz qolish saodatini, sevinchini tuyar edilar. Namozlarining har oni ayrıca bir qiymatga ega edi. Ammo janob payg'ambarimiz eng buyuk zavqni boshlarini sajdaga qo'yganda tuyardilar. Insonning Parvardigoriga eng yaqin holati deb tushuntirar edilar bu onni. Ba'zan sajdada uzoq qolib, Allohim, gunohlarimni o'zing kechir. Katta yo kichigini, avvalgisi yo keyingisini, oshkorasi yo maxfiyini, hammasini kechir Robbim, deb duo qilardilar. Hazrati Oyisha roziyallohu anhu yotgan bo'lsalar, Rasululloh sajda qilayotganlarida qo'llari bilan yengil turtib qo'yardilar. Oyisha onamiz oyoqlarini yig'ib, payg'ambarimiz boshlarini sajdadan ko'targanlarida yana takror uzatardilar. Uyini yoritadigan chiroq yoxud sham ham yo'q edi. Ammo bu uylar Alloh Rasulining nafaslari bilan xushbo'ylanar, ibodatlarining, duolarining, niyozlarining nuri ila oydinlanar edi. Payg'ambarimiz nega boshqa xonada o'qimaydilar?
namozlarini yoki Hazreti Oyisha nega boshqa xonada uxlamaydilar? Chunki uyning bari birgina shu xonadan iborat edi. Makka. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Makkani tark etganlariga bir yarim yilcha bo'lib qolgan. Ammo hali u yerda hijrat qila olmagan, mushriklar taziqidan qutula olmaganlar bor edi. Utba ibn G'azvon bir kecha uyida yolg'iz o'zi xufton namozini o'qidi. Tashqariga eshitilmaydigan darajada past ovoz bilan Qur'on tilovat qila boshladi. Ichidan boshqacha bir g'ariblik bosib kelardi. Unga hidoyat yo'lini ko'rsatgan, abadiy saodat kalitini bergan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam allaqachon Makkani tark etib ketganlar. Birodarlari ham sekin-asta ko'chib u yoqni vatan tutishdi. Kim biladi, u yerda qanday huzur ichida ekanlar? Kim biladi, hozirgacha Qur'ondan yana bir necha oyat va suralar kelgan bo'lishi kerak. Holbuki Utbaning ulardan hech xabari yo'q. Boz ustiga qachon kelishi noma'lum bo'lgan o'lim yoqasiga yopishsa, to'xtab tur, men hali Rasululloh oldilariga bormoqchiman deya olmaydi-ku. Ko'zlaridan oqqan yosh ila shu o'ylarga borib, Utba axiri qo'lini duoga ochdi. Ey Robbim, o'z yurtimda g'arib bo'lib qoldim-ku. Sevikli payg'ambaringa loyiq ko'rgan Yasiribinga meni ham menga ham bir qarichkina yering yo'qmi? Men qulingni bu kufr yurtiga tashlab qo'yma, Allohim. Erta kech aziz ko'rgan insoniga yetishish umidini uzmadi, lekin hozircha yo'li ham ochilmadi. Qo'llarini samoga, ko'nglini mavloga ochgan Utba duoda qancha qolganini o'zi bilmasdi. Faqat ko'zlari, qovoqlari og'irlashganini his etgach turdi, yotog'iga uzandi. Bir payt eshigi taqqillaganday bo'ldi. Utba buni uyqu aralash eshitayotgan edi. Balki tushidadir. Yo'q, keyin yana aniqroq eshitildi. Utba tush ko'rmayotganini anglab sakrab turdi. Eshikka yaqin borib so'radi. Kim u? Men Miqdod ibn Amr, kuttirmasdan ochdi. Tinchlikmi, Miqdod? Buncha yarim kechada kelmasang. Jim, deb pichirladi kelgan odam. Ichkari kirishdi. Miqdod vaqtni o'tkazmay maqsadga ko'chdi. Bir qarorga keldim. 3 kundan so'ng yo'lga chiqaman. Nima haqida gapiryapsan, ey Miqdod? Tushunmadim. Qo'riqchi bo'lib yozildim. Shomga karvon ketyapti. 3 kundan keyin jo'naymiz. Ular bilan bora turib bir fursat topamanu, qaydasan Yasirib deb qochaman. Boshqachasiga bu yerdan ketib bo'lmaydi, tushunding? Utbaning sevinchi ichiga sig'may g'alati bo'lib ketdi. Gaplaring jiddiymi, Miqdod? Jiddiy bo'lmasa shunaqa vaqtda kelarmidim? Men ham sen bilan birgaman, Miqdod. Bu safarda birga bo'lamiz. Oldinga shuning uchun keldim-da. Miqdodni kim yo'lladi bu yoqqa? Yo duolari ijobat bo'layotirmi? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam karvon shom safariga chiqqanini eshitishlari bilanoq katta amakilari Xorisning o'g'li Ubaydaga oq bayroq berib, amriga 60 kishilik bir muhojir guruh ajratdilar. Qarshi olishga jo'natdilar. Axiya suviga yetganda, u yerda turgan karvonga ro'parat kelib to'xtashdi. Karvon ahli ularga begona emasdi. Ular ham Madinadan kelganlarni tanishdi. Darhol asablari taranglashib, vajohatlari o'zgardi. Lekin taraflarning bir-biriga hujum qiladigan niyati yo'q edi. Zotan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ham ularga jang qilishni buyurmagan edilar. Shu payt karvondan 2 kishi ajrab chiqdi. Uchib kela boshladi. Bor kuchi bilan musulmonlar tomon yugurar edilar. Qaranglar, qochishdi, dedi kimdir. Tuting, ushlang ularni, deb baqirishdi.
Ammo quvlash endi foydasiz edi. İki o'rtaga to'qnashuv chiqishiga sabab bo'lsa bo'lardiki, ularni tutib bo'lmasdi. Miqdod bilan do'sti Utba nihoyat musulmonlarga qovushib, ko'zlarida sevinch yoshlari yiltiradi. Necha oydan buyon Makka'dan xabar ololmagan muhojirlar esa do'stlarini qayta-qayta bag'irlariga bosishardi. Go'yo karvon bu ikki do'stni qardoshlariga topshirish uchun yo'lga chiqqan va bu marosim Axya suvi bo'yida ado etilayotganday edi. "Ko'rasan, ey Miqdod, sen bilan hisoblashamiz hali", deb baqirishardi u yoqdan. Ammo Miqdod endi xur edi. Hisob-kitob bo'lishi muhaqqaq. "Qilgan ishlaringizning jazosini olasizlar, o'shanda pushaymon bo'lasizlar", deb javob qildi. Miqdod bilan Utba Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ko'z yoshlar ichida qovushdi. Shuncha vaqt keyin bo'lsa ham yana topishgan, yana u zotning ruhlariga hayot baxsh etuvchi suhbatlariga musharraf bo'lishgan edi. Miqdod va do'stlari masjid yonidagi faqir musulmonlar turadigan supada mehmon qilindilar. Bu orada mushriklardan Qurs ibn Jobir ismli bir kishi Madinadan 3 mil masofadagi o'tloqlarga yashirinchi kelib, u yerda o'tlab yurgan tuyalar va sigirlarni oldiga solganicha Makkaga haydab keta boshladi. Bu hodisa madinaliklarni ochiqdan ochiq maydonga chorlash edi. "Sizlar uyqudasizlar, o'z mollaringizga ham egalik qila olmaysizlar" deyish bilan barobar edi. Payg'ambarimiz oq bayroqlarni Hazrati Aliyga berdilar. Asrandi farzandlari Zaydni Madinada voliy etib qoldirdilar-da, Qurzni ta'qib etib yo'lga chiqdilar. Qurz ham shunday bir natija chiqishini musulmonlar bir nechta tuyami ketsa ketibdi-da demasliklarini ta'qib etmay qo'ymasliklarini juda yaxshi bilardi. Shu sabab xabar Madinaga yetib borguncha kecha kunduz yo'l yurib ancha masofaga yetib olgan edi. Badr mavziyiga kelguncha qilingan ta'qib natijasiz chiqqach, Qurz bilan hisob-kitob keyinga qoldirilib, orqaga qaytildi. Qurayshliklar tirikchiliklarini ta'minlash uchun ketma-ket karvon jo'natishga majbur edi. Musulmonlar esa bu karvon yo'llarini nazoratlariga olib, qurayshliklarni qiyin ahvolga solishga va mag'lub etishga g'ayrat qilishar edi. Bu xavfdan osonlikcha qutula olmasliklarini anglasalar bas edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam goho shaxsan o'zlari bu guruhlar bilan birga yo'lga chiqar edilar. Shunday vaqtlari ba'zan Sa'd ibn Ubodani, ba'zan Sa'd ibn Muozni Madinaga vakil qilib qoldirardilar. Amr ibn Ummu Maktumni ham vakil qilgan paytlari bo'ldi. Bu vakil tayinlashda ba'zan Hazrash qabilasidan, ba'zan Avs qabilasidan kattalardan tanlashlari, ba'zan esa bu ishni muhojirlardan biriga yuklashlari bejiz emasdi. Bu bilan u zot Madina musulmonlarining har biriga alohida e'tibor berayotganlarini va har birining ko'nglini olish yo'lini tutayotganlarini ko'rsatardi. Nabiy akram sallallohu alayhi va sallam Madinadan Quraysh karvonlarini ta'qib etib chiqqan kezlarida biror marta ham ularga duch kelmadilar. Shunga qaramay, bu safarlarda ba'zi qabilalar bilan bir-birlariga zarar bermaslik haqida yoxud tajovuz paytida hujum qilganlarga yordam ko'rsatmaslikka doir shartnomalar tuzildi. Shunday qilib, avval Madina atrofidagi qabilalardan kelishi mumkin bo'lgan zarbalarning oldi olindi. Chunki qurayshliklar Madinaga hujum qilganlari taqdirda ham endi bu atrofdagi mushriklardan yordam olish olmaydi. Hijratga ham 17 oy bo'layotgan edi. Bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam janoblari Abdulloh ibn Jahsh qo'mondonligi ostida
8-10 kişilik bir guruh hazırladılar da qayerga borishlari va nima qilishlarini aytmadilar. Abdullohni chaqirib, qo'liga bir maktub tutqazdilar. Do'stlaring bilan 2 kun yo'l yurgach, bu maktubni ochasan. Buyrug'imga ko'ra harakat qilasan. Do'stlaringdan hech birini bu amirning ijrosiga majburlama dedilar. Abdulloh birodarlarini olib yo'lga chiqdi. Nima maqsadda ketishayotganini hech kim bilmasdi. Biroq ko'ngillarida Rasululloh alayhissalom amirlari bilan ketilayotganini bilishar, shu holning o'zini huzurini tuyib borishar edi. Modomiki u zotning amirlari bilan ketilayotgan ekan, ko'ngillarda ham u kishining xotiralari bo'lishi lozim. Safarda go'yo u zot ham borday safar bo'lishi, borliqlari his etilishi, yurganda ham, to'xtaganda ham birga yurishlari, birga to'xtashlari lozim edi. Xuddi shunday qilindi ham. Ortda qolgan xotiralar yodga olindi. Butga topinadigan mushrik holidan har bir qadamini Alloh rizoligi uchun tashlaydigan har bir odimida Imomul Anbiyo alayhissalom bilan birga bo'lish orzu ila yashaydigan kishilar holatiga olib kelgan aziz do'stining go'zal so'zlari zikr qilindi. U zotning Alloh taolodan olgan va insonlarga yetkazgan Qur'on oyatlari suhbatlarga vasila bo'ldi. 2 kunlik safar ana shunday o'tdi. Yo'l davomida xurjundan bitta ikkita xurmo yeb qorinlar to'ydirildi. Meshlardagi iliq qolgan suvlar ichildi. Vujudlar charchadi, ammo ko'ngillar sultonini eslashlar bilan tin oldirildi. Xuddi tashlagan har odimlari ila Rasulullohga yanada bir oz yaqinlashishar, borliqlarini ichlarida yanada kuchli bir tuyg'u bilan his qilishar edi. Bir gal dam berilganida Abdulloh maktubni chiqardi. Oldin o'zi o'qidi. Amringiz bosh ustiga yo Rasululloh dedi-da, birodarlariga eshittiradigan tarzda takrorladi. Bu maktubni o'qigach, Makka bilan Toif orasida joylashgan Nahla mavqeyi bor edi. U yerda Qurayshni kuzat, ma'lumot olda, bizga xabar keltir. Shu buyruq bor edi. Keyin payg'ambarning safar oldidan aytganlarini ma'lum qildi. Hech biringizni bu buyruqni bajarishga zo'rlamasligim haqida payg'ambarimizdan amr olganman. Kim Madinaga qaytmoqchi bo'lsa, qaytsin. Bu qaytish aslo ayblanmaydi, ma'zur ko'riladi. Ammo hech kimdan sado chiqmadi. Sen nima deysan? Ey Abu Huzayfa, Abu Huzayfa bu savoling qanaqasi degandek qaradi. 1-2 soniya shunday qarab turdi. So'ng ko'zlari aytib turgan ma'nolarni tiliga ko'chirdi. Biz nima deyishimizni ilgari aytib qo'yganmiz, ey Abdulloh. Yurtimizni, oila o'chog'imizni, otalarimiz to'plagan mol, savratni hammasini Rasulullohga bog'lanishga qilgan ahd ila tark etganmiz. Endi biz uchun bu yo'ldan qaytish yo'q, dedi u. Abu Huzayfa mashhur Utba ibn Robiyaning o'g'li edi. Musulmon bo'lgach katta bir savratdan ayrilganiga hech shubha yo'q edi. Abdulloh ketma-ket boshqa birodarlari Ukosha ibn Mihsanga, Sa'd ibn Abu Vaqqosga, Utba ibn G'azvonga, Vohid ibn Abdullohga, Xolid ibn Bukayraga, Suhayl ibn Bayzoga, Amr ibn Robiyaga qarab chiqdi. Ular bosh silkib yengil ishoratlar berishdi. Abu Huzayfa aytgan qarorda qat'iymiz, qaytish yo'q. Tez bir qarorga kelishdi. Endi bu yerda turishning foydasi yo'q. Qaydasan Nahla, deb yo'lga chiqishdi. Yo'lda Sa'd bilan Utba navbatma-navbat minib borayotgan tuya qochib ish o'zgardi.
İkki oşna tüyanı kovalıp gitti. Anca kütüştü. Hiç derek böyle vermegeç Abdullah yürüyüşe izin verdi. Nahlaga yetip gelişti. Köp ötmey Taif taraftan küçük bir karvan gelip o ham toxtadı. Tarih hicretinin ikinci yılı Cumadil ahir ayının süngü günü idi. Müminlerden Ukkoşa ibn Mihsan'ın saçı alıngan idi. Karvandagiler bunu körüp bu adamlar umrağa keliyotgan bölüse gerek deyip anca tashvishga tushmadı. Oqshom bo'lay deb qolgan, ertaga Rajab oyi boshlanib, har turli janjal hujumlar to'xtatiladigan, harom qilingan oylar. Hukmi kuchga kirardi. Ammo bugun Jumadil oxirining so'nggi kunini Rajab oyining boshimi ekanini musulmonlar aniq bilisholmadi. Shu bois karvonga hujum qilmaslik xususida bir qarorga kelolmadilar. Ammo Vohid ibn Abdulloh ortiqcha taraddud yaxshi emas dedi-yu bir o'q uzib qo'ydi. Qarshi tarafdan bir odam yerga yiqildi. O'lgan Amr ibn Hadrami ekan. Endi o'q yoydan chiqqan, qaytish ilojsiz edi. O'lganni ham tiriltirib bo'lmas. Qilichlar qinidan chiqarildi, hujumga tashlanishdi. Karvon ahli qochishdan bo'lak choralari yo'qligini ko'rib, hamma narsalarini tashlab Makka tarafga surib yubordilar. Ammo bungacha oralaridan Usmon ibn Abdulloh va Hakam ibn Qayson tutilib asir olindi. Bu voqea Makkada katta shov-shuvga sabab bo'ldi. Chindan ham yuraklariga bir qo'rquv tushdi. Endi Shom yo'li ular uchun bir xayolga aylanib qolgan. Qurayshning ikki jon tomiridan biri kesilgan edi. Ayniqsa o'lgan Amirning ukasi Amir nihoyatda g'azablandi. Musulmonlardan birini o'ldirib, bosh chanog'ida sharob ichishga qasamlar ichdi. Har yoqda gap mavzusi Amirning qon haqqi haqida, intiqom haqida edi. Bu qonning hisobi albatta so'raladi. Uning alami yerda qolmaydi. Harom oyda hujum iznini Muhammad kimdan oldi? Da'vat qilayotgan yo'lining to'g'ri emasligiga bundan ortiq dalil bormi? Dedi ba'zilar. Xabar jo'natib asirlarimizni so'raylik. Harom oyda qilingan hujumlarining hisobini so'raylik, derdi boshqalari. Karvon musulmonlarning qo'liga o'tgan edi. Quyosh botdi hamki ufqda ingichka bo'lib yangi oy yuz ko'rsatdi. Demak, shu oqshomdan Rajab oyi kirayotgan edi. Abdulloh ibn Jahsh: "Ey birodarlar", dedi. "Ko'rib turibsizlar, karvon biznikidir. Lekin buning 5dan birini Rasululloh uchun ayirib, qolgan qismini bo'lishamiz." Hech kim e'tiroz qilmadi. Taqsim tugadi. Abdulloh asirlardan Hakam ibn Qaysonni o'ldirmoqchi edi. Birodarlari unashmadi. Rasulullohga olib boramiz, u zot hal qilsinlar, deyishdi. Ammo Madinada Rasululloh alayhissalom voqea tafsilotini eshitib xafa bo'ldilar. "Men sizlarga harom oyda janjal chiqaringlar demagan edim", dedilar. Ayrilgan ulushni qabul qilmaganlarida bular butkul sarosimaga tushib qolishdi. Buning ustiga Madinada qolgan birodarlari ham bu ishdan ranjishgan, sizlarga buyurilmagan ishni qilibsizlar deb malomat qilishar edi. Lekin bu noxush voqealardan eng ko'p yahudiylar quvonishdi. Ana, boshlariga o'zlari balo sotib olishdi. Endi jang bo'lishi aniq, deyishardi. Quraysh bu ishni shunday tashlab qo'ymasligi, qon da'vosi qilib chiqishi haqida vasiyashar edi. Ularning fikricha musulmonlar endi og'ir bir mag'lubiyatga uchrashlari aniq. Qolgani oson, ularni o'rtadan ko'tarish yahudiylarga qiyin emas. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam asirlarni islomni qabul etishga da'vat qilib ko'rdilar. Hakam Rasululloh alayhi salomning bu takliflarini behayo so'zlar bilan qarshi oldi. U umri payoniga yetganini sezib, tili yechilgan bir insonga o'xshardi.
Og'zidan chiqayotgan behayo so'zlar Hazrati Umarni qizdirdi. "Ruxsat eting, ey Allohning rasuli, buning bo'ynini uzib tashlay," dedi u. Ammo janobimiz izin bermadilar. Usmon ham taklifni qabul etmadi. Musulmon bo'lmadi. Makkaliklar kelishdi. Kishi boshiga 1600 dirhamdan fidya to'lab asirlarni olib ketmoqchi bo'ldi. Makkada qolgan ikki birodarlarimiz bor. Qayerda ekanlarini bilmaymiz. O'shalar salomat qaytishsa, fidyalaringizni olib do'stlaringizni ozod qilamiz. Agar bizning u ikki odamimizni qo'lga tushirib o'ldirgan bilsalaringiz, biz ham asirlarni o'ldiramiz, dedilar. Xo'p, mayli, ammo harom qilingan oyda odam o'ldirilganiga nima deysan, ey Muhammad? Sen bu harakating bilan haromni halol hisoblamadingmi? Shumi insonlarni yaxshilikka chaqirayotganing, deyishdi ular. Shunda Abdulloh ibn Jahsh va uning do'stlari o'sha oqshom Rajabning hilolini ko'rganlarini aytib, to'qnashuv harom oyda kechmaganiga shohidlik berishdi. Xuddi shu asnoda Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam vahiy holatiga tushib jim qoldilar. Va oradan bir muddat o'tib, Robbil olamindan kelgan oyatlar dona-dona qilib o'qildi. Sizdan harom oy urush harom bo'lgan oyda jang qilish haqida so'radilar. Ayting, u oyda jang qilish katta gunohdir. Allohning yo'lidan to'sish unga ishonmaslik va Masjidul Haramdan, ya'ni Makka'dan to'sish va undan ahllarini quvib chiqarish Alloh nazdida ulug'roq gunohdir. Fitna, aldash, o'ldirishdan da kattaroq gunohdir. Ular kofirlar qo'llaridan kelsa, to diningizdan qaytargunlaricha sizlar bilan urushaveradilar. Sizlardan kim o'z dinidan qaytib dinsiz holda o'lsa, unday kimsalarning qilgan amallari dunyoyu oxiratda behuda ketur. Ular do'zax egalaridir va unda abadiy qolajaklar. Baqara surasi 217-oyat. Ularga mana shunday javob berildi. O'zlarini doimo aybsiz istagan narsalarini qilishda xur qilgan, har ishlarini to'g'ri va xayrli sanab yurgan, aybni doimo boshqalardan qidiradigan Qurayshga to'xtang, oldin o'zingizning qilganlaringizni to'g'rimi, noto'g'rimi bilib oling, deyilgandek bo'ldi go'yo. Robbim Allohdir deyishdan boshqa gunohi bo'lmagan kishilarni turli tuman qiynoqlarga solgan Qurayshiylar bu ishni go'yo eng tabiiy haqlari deb bilar edi. Yillar musulmonlarni iskanja ostida qiynar ekanlar, endi hech kutilmaganda harom oylar masalasi birdan ahamiyat kasb etib qopti. Sumayyaning qoni to'kilar ekan, Yosirning qoni oqizilar ekan, Bilolning ustiga og'ir toshlar qo'yib azoblanar ekan, Habbobning badaniga qizigan temirlar bilan kuydirilar ekan, qo'l oyoqlari bog'liq insonlar osh nahor qoldirilib tutunlar ichida bo'g'ilishga mahkum etilar ekan, bo'g'ilguncha boshi suvga tiqib turilganlar istirob chekar ekanlar, hech so'z yuritilmagan, hech esga kelmagan harom oylar endi eslarga kelib qolibdi. O'ldirilganlar ichida qoni qizil bo'lgan faqatgina Amr ibn Hudrami ekanmi? Bu oyatlar kelgach Rasululloh alayhissalom o'zlari uchun ajratilgan 5dan 1 ulushni oldilar. Lozim bo'lgan joylarga ulashib tarqatdilar va shu bilan Abdulloh ibn Jahsh hamda do'stlari xato qilibmizda deb ichini kemirayotganlar g'ashligu xavotirlar barham topdi. Bir necha kundan so'ng qochgan tuyaning orqasidan ketgan Sa'd ibn Abu Vaqqos bilan do'sti Utba Madinaga yetib kelishdi. Buni ko'rib Rasululloh alayhissalomning yuzlariga tabassum yoyildi. Endi asirlarni qaytarib berishga mani bo'ladigan narsa qolmagan edi. Ular ozod qilingach, payg'ambarimiz yana bir bor islom dinini taklif etdilar.
Bu safar ham Usmon rad etdi. Biroq hakam "Nima u islom deyotganing?" deb so'radi. Payg'ambarimiz unga tushuntirgan edilar. O'sha zahoti kalima keltirib musulmon bo'ldi. Shunday qilib, ikkinchi marta yoqasini qilishdan qutqarib, nihoyat islom dinini tanlash bilan saodat tojini kiydi. Miqdod ibn Asvad do'sti Utba bilan birga masjidning yonidagi supa nomi berilgan joyda tunab qolardi. Rasululloh alayhissalom ularga 3 ta echkini ko'rsatib, bularni sog'ib birgalikda ichamiz degan edilar. Miqdod birodari bilan sutni sog'ib ichishardi. Ichishardi-da Rasululloh alayhissalomga tegishlisini olib qo'yishar edi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam kechalari kelib uyg'oqlarning o'zigina eshitadigan qilib salom berar va sutlarini ichib ketar edilar. Bir oqshom Miqdod anchagina och qoldi. O'zining ulushiga qoniqmay yana ichkisi keldi. Ammo payg'ambarimizga ajratilgan sutni ichib qo'ysa ayb bo'lmasmikin? Keyin nima deydi? Sizni emas, o'zimni o'yladim, ey Allohning rasuli deydimi? Lekin ochlik uni har ko'ylarga solib yana o'ylar edi. Payg'ambarimiz ansor do'stlarining oldiga ketdilar. Qorinlarini to'yg'azib kelsalar, ehtimol bu kecha sut ichmaslar. Shu xayol bilan payg'ambarimiz uchun ajratilgan sutni oldi-da, oxirgi tomchisigacha ichib qo'ydi. Ichdi-yu ko'nglini yana g'ashlik o'rab kelib tashvish bosdi. Ich-ichidan qalbini yoqib yondiradigan bir ovoz eshitilardi go'yo. Nima qilib qo'yding, ey Miqdod? Payg'ambarga tegishli narsani ichib qo'yding-a? Kelib sutni topa olmasalar nima degan odam bo'lding? Makkada bu yerga ul zotning haqqini yemoq uchun kelgan ekansan-da. Shunga o'xshash hayqiriqlar ichini kuydirib o'tdi, qovurdi. Ustida bir yopinchig'i bor edi. Yotganida boshiga tortsa, oyoqlarini berkitsa, boshi ochilib qoladigan, shunga o'ranib oldi. Ammo qani endi uxlay olsa? Do'stlari xurrak ota boshlaganlari holda u hali ham uyg'oq edi. Uxlab qolishiga umidi ham yo'q edi. Bu orada Rasululloh alayhissalom keldilar. Past ovozda salom berdilar. Salomni faqat Miqdodning o'zi eshitdi. U miq etmay yotibdi. Sarvari olam masjidga kirib 2 rakat namoz o'qidilar. Bu namoz ichini it tirmalayotgan Miqdodning nazarida juda ham uzoq davom etdi. Ana turdilar, ana masjiddan chiqyaptilar. Miqdod vijdoni qiynalib peshonasini ter bosdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sut idishni bo'sh ko'rganlari zamon Miqdodning ichida xo'pgan bo'ron sirtiga chiqdi. Bu orada muhtaram Sayyidimiz boshlarini samoga ko'tardilar. Allohim, meni to'yg'azganni sen to'ydir, mening chanqog'imni ketkazganning chanqog'ini sen qondir, dedilar. Birdan Miqdod xotirjam torta boshladi. Bir ichishlik sut uchun Rasululloh duoibad qiladilar deb o'ylab, katta xato qilib qo'yganingni bilasanmi, deya o'zini o'zi malomat qila boshladi. Darhol pichoqni qo'lga olib, echkilarning oldiga bordi. Birini so'yib, Rasulullohga in'om etmoqchi bo'ldi. Biroq uchalasining ham bo'g'oz ekanini eslab, bu fikridan qaytdi. Echkilarni yana bir sog'ib ko'rmoqchi bo'ldi. Uchalalaridan bir ichishlik sut chiqdi. Qaytib Rasululloh hazratlarining oldilariga keldi. O'zlaring ichdilaringmi, deb so'radilar ulzot. Ha, ey Allohning rasuli, faqat siz qoldingiz. Marhamat, siz ham iching, dedi Miqdod. Payg'ambarimiz sutni ichdilar. Allohim, bu ichgan sutimizni yanada barakali qil. Bizga bu ne'matingni orttir, deb duo qildilar-da, qolganini Miqdodga berdilar. Yana bir oz ichsangiz bo'lardi, yo Rasululloh. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam
Yana biroz ichdilar. So'ng unga uzatdilar. Maqtot qolganini ichdi. Ancha xotirjam tortib, avvalgi holatini ko'z o'ngiga keltirdi. Va birdan uni kulgi tutdi. O'zini bosa olmay kula boshladi. Maqtot, sening bir ayyorliging bor, dedilar Rasululloh. Maqtot bo'lgan voqeani gapirib berdi. Payg'ambarimiz kulimsiradilar. Bu Allohning bir marhamati va ikromidan bo'lak narsa emas, ey Miqtod, dedilar ulzot. Oldinroq aytganingda birodarlarimizni ham uyg'otar edim. Ular ham ichishardi. Ey Allohning payg'ambari, siz ichdingiz, men ichdim. Endi kim ichsa ichsin, ishim bo'lmaydi, dedi Miqtod. Makka boshlariga balo bo'lgan bu madinaliklarga qarshi bir chora izlashar, ularning ta'zirini berib qo'yishning zo'r bir yo'lini topish haqida bosh qotirishar edi. Ishni shunday tashlab qo'yib bo'lmaydi, chunki kechayotgan har kun ularning foydasiga kechayotgan. Ular tobora kuch to'plab olishayotgan edi. Nima qilish kerak? Qurayshiylarning asosiy mavzui shu bo'lib qoldi. O'rtaga katta bir sarmoya qo'yishni, undan tushadigan foyda hisobidan qo'shin to'plash va madinaliklarning ustiga qo'qqisdan hujum qilishni ham rejalashtirishdi. Ammo oqibati nima bo'ladi? Buni o'ylab ko'rishmasdi. Axiri ana shunday sherikchilik bilan bir karvon hozirlandi. Unga katta ulush qo'shganlardan bittasi Abu Uhayha edi. Karvon raisligiga ustamonlikda shuhrat topgan Abu Sufyon tayinlanib, Amr ibn As va jasur bir pahlavon bo'lgan Mahrama ibn Nafval unga yordamchi bo'lib yo'lga chiqishdi. Qo'riqchilikka va boshqa xizmatlarga yana juda ko'pgina odamlar jalb etildi. 1000 tuyadan iborat va sarmoyasi 50 ming dinor keladigan bu karvon tongda Makka'dan chiqib Shomga qarab yo'l